Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Demak, funksional analiz darslarimiz davom etadi. Biz topologiya qismiga yetib keldik. Demak, mavzuyimiz umumiy topologiya elementlari deb nomlanadi. Va bugungi darsimizda demak, topologik fazoning ta'rifi, unga doir misollar va topologik fazolarda ham xuddi metrik fazolardagi kabi kiritiladigan tushunchalar va ularning farqlari haqida ba'zi mulohazalarni aytib o'tishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Demak, asosiy ishimiz nimadan iborat? Gap shundaki, metrik fazolar nazariyasining limit nuqta, urinish nuqta, to'plam yopilmasi kabi asosiy tushunchalarini biz atrof yoki ochiq to'plami tushunchasi yordamida kiritgan edik bu metrik fazolarda. Atrof va ochiq to'plam tushunchalarini esa metrika yordamida kiritilgan edi. Lekin berilgan to'plamda bu tushunchalarni metrikani aniqlamasdan turib ham kiritish mumkin. Bunda demak ochiq to'plamlarni aksiomatik ravishda aniqlab olish zarurati paydo bo'ladi. Bu esa bizga metrik fazolardan ko'ra umumiyroq bo'lgan yangi fazolarni aniqlash imkonini beradi. Bu fazolarni biz topologik fazolar deymiz. Hozir endi ta'rifini keltirib o'tmoqchimiz. Demak, aytaylik bizga x bo'sh bo'lmagan to'plam berilgan. Albatta, nima uchun bo'shmasligi talab qilinishligini darslarimizni avvaldan eshitib olayotgan tinglovchilar yaxshi bilishadi va Px bilan eslaringda bo'lsa, x ning barcha qism to'plamlari oilasini belgilagandik. Demak, o'sha Px dan biror bir tau oilani olamiz. Demak, tau oila x ning qism to'plamlari oilasi. Barchasimi, ma'lum bir qoida bilan ajratilganmi, hozircha bilmaymiz. Qandaydir bir oilasi. Agar tau oila uchun quyidagi 3ta xossa o'rinli bo'lsa, odatda bu xossalarni topologik fazo aksiomalari deyishadi. Birinchi xossa quyidagicha, uni tau 1 bilan yozdik. Demak, bo'sh to'plam va x albatta shu oilaga tegishli bo'ladi. Ikkinchisi, ixtiyoriy 2ta to'plam olsak, tau oiladan. Ularning kesishmasi yana tau oilaga tegishli bo'lishi kerak. Ya'ni tau oilaning kesishmaga nisbatan yopiqlik xossasi. Va uchinchisi, tau oilaning ixtiyoriy sondagi birlashmaga nisbatan yopiqlik xossasi deyishadi. Bu nima degani? Demak, bizga ixtiyoriy i indekslar oilasi berilgan bo'lsa, bu demak ixtiyoriy deganimizki, i indekslar oilasi chekli ham bo'lishi mumkin, cheksiz ham bo'lishi mumkin. Cheksiz bo'lgan holda quvvatini ham ahamiyatga kasb etmaydi. Sanoqlimi, sanoqsizmi farqi yo'q. Va tau oiladan demak u alfa to'plamlar ajratib olingan. Demak, alfalar i indekslar to'plamida o'ynaydi. Va mana shu oila endi albatta bu ham to'plamlar oilasi. Shu oilaning birlashmasi yana tau oilaning elementi bo'lsin. Ya'ni u alfalarning birlashmasi alfa i indeksdan o'zgarganda yana tau ga tegishli bo'lsin. Har bir u alfalarimiz bu yerda tau oilaning elementi. Bu holda, ya'ni mana shu 3ta xossaga ega bo'lgan tau oilaga x to'plamdagi topologiya deyiladi. Va x tau juftlikka, demak to'plam va unda berilgan topologiyaga, mana shu ikki juftlikka topologik fazo deyiladi. Odatda shu topologiyaning elementlari bo'lgan, ya'ni shu tau oilaning elementlari bo'lgan to'plamlarga x dagi ochiq to'plamlar deb aytiladi. Boshqacha aytganda, topologiya bu berilgan to'plamda qaysi to'plamlarni ochiq qaysi to'plamlarni ochiq deb e'lon qilish deganki, bu ochiq to'plamlar oilasi albatta yuqorida sanalgan tau 1, tau 2, tau 3 topologik fazo aksiomalariga bo'ysunishi kerak. Aynan eslaringda bo'lsa, metrik fazolardagi ochiq to'plamlar ham shu yuqoridagi 3ta xossaga ega bo'lgan to'plamlar edi. Endi tabiiyki, aytishingiz mumkin, masalan, bitta to'plamda bitta topologiya kiritish mumkin yoki bir nechta kiritish mumkinmi degan. Agar masalan to'plamimiz faqat bitta nuqtadan iborat to'plam bo'lsa, unda faqatgina yagona topologiya mavjud. Uni ham qaysi topologiya ekanligini bemalol aytishimiz mumkin. Bo'sh to'plam va x dan shu to'plam o'zidan iborat bo'lgan oilagina topologiya bo'ladi. Undan boshqa topologiya yo'q. Lekin to'plamning quvvati birdan katta bo'lsa, ya'ni kamida 2 ta elementga ega bo'lgan to'plam bo'lsa, unda topologiyalarni bittadan ortiq kiritish mumkin. Odatda shu to'plamda demak bir nechta topologiya kiritish mumkin. Shu to'plamdagi qaysi topologiya haqida gapirayotganligimiz matndan yoki gapirayotgan gapimizdan ma'lum bo'lsa, biz x tau topologik fazo, ya'ni juftlikni aytish o'rniga shunchaki x topologik fazo degan atamani ham ishlatib ketaveramiz. Eslaringda bo'lsa, bu tartiblangan to'plamlarda ham, metrik fazolarda ham shunday kelishuvni aytib o'tgan edik.
X topologik fazaning elementlerini biz noktalar deb ataymiz ve tau 2 xossa yani tau oiladan olingan yoki keyinchalik yani biz bilyapmiz bu yoki ixtiyoriy ikkita ochiq to'plamni kesishmas yana ochiq to'plam. İkitasi haqida gapirdim demek ixtiyoriy chekli sondagisiga nisbatan ham yopiqligini aytishimiz mumkin. Ya'ni fazodagi topologik fazodagi chekli sondagi ochiq to'plamlarni kesishmas yana ochiq to'plam deb ayta olamiz tau 2 xossaga ko'ra. Kelinglar misollar ko'rib o'taylik. Misollar quyidagicha. Albatta bular har biri mustaqil ishlash uchun beriladigan misollar. Birinchisi, har qanday metrik fazo topologik fazo bo'lishini ko'rsating. Ko'rsatish qiyin emas, lekin shuni yozib qanday metrik fazoni qaysi ma'noda biz tushunishimiz kerakki, topologik fazo ekanligini albatta yoza bilishimiz kerak. Xo'p. Topologiyani aniqlash degani, demak, go'yoki ochiq to'plamlarni e'lon qilish. Fakat mana shulargina ochiq to'plamlar, bundan boshqa ochiq to'plamlar yo'q va bu ochiq to'plamlar oilasi quyidagi yuqorida aniqroq yuqorida aytilgan 3 ta topologik fazo aksiomalar deb atalgan tau 1, tau 2, tau 3 xossalariga ega bo'lishi kerak. Keyingisi x bo'sh bo'lmagan to'plam uchun topologiya sifatida uning barcha qism to'plamlari oilasini olsak ham topologiya bo'ladi haqiqatan ham bu oila. Endi bu topologik fazoga diskret topologik fazo deyiladi. Endi shu yerda yana bitta savol tug'ilyaptiki, buni topologiya ekanligini haqiqatan tekshirib qo'yish kerak. Diskret topologik fazo bilan yakkalangan nuqtalar fazosi o'rtasida bog'liqlik bormi? Yakkalangan nuqtalar fazosi bu eslangda bo'lsa, diskret metrika orqali kiritilgan metrik fazo edi. Ikkalasi orasida qanday bog'liqlik bor? Savol shu. Keyingi masala, x bo'sh bo'lmagan to'plam uchun tau oila sifatida faqat bo'sh to'plam va x ni o'z ichiga olgan oilani olsak, bu oila ham topologiya bo'ladi x to'plamda. Hop, keyingisi 2 ta, 3 ta, 4 ta nuqtadan iborat, masalan 2 ta nuqtadan iborat bo'lgan to'plamdagi barcha topologiyalarni aniqlash kerak. Xuddi shu gap 3 ta nuqtadan iborat bo'lgan to'plamlar uchun ham, 4 ta nuqtadan iborat bo'lgan to'plamlar uchun ham taalluqli, ya'ni barcha topologiyalarni aniqlab chiqish kerak bu fazolarda. Keyingi masala quyidagicha. R sonlar o'qida mana bu topologiya oila sifatida quyidagi oilani qarayapman. Tau oila, demak A'dan plus cheksizgacha. A bu yerda haqiqiy sonlarda o'zgaradi. Mana shu oilani topologiya bo'lishini ko'rsatish kerak. Mana shu oilaning topologiya bo'lishini ko'rsatish kerak. Odatda bu topologik fazoga stelkali topologik fazo deyishadi. Tagiga R ning tagiga stelka belgisini qo'yib qo'yishadi. Ko'rsatish kerak. Keyingisi, R sonlar o'qida bo'sh to'plamni bo'sh to'plam va to'ldiruvchisi chekli bo'lgan barcha to'plamlardan iborat bo'lgan oilani qaraylik. Shu oila topologiya bo'ladimi sonlar o'qida? Buni xuddi boshqa to'plamlarda ham kiritish mumkin. Masalan, ixtiyoriy chekli cheksiz to'plamlarda xuddi shunday topologiya sifatida olish mumkin. Shu oilani yo'qmi tekshirib ko'rish kerak. Va yana bitta muhim masala, x cheksiz to'plam bo'lsin-da, tau oila qanaqa bo'lsin deyilsa, tau oila bo'sh to'plamni o'z ichiga olsin va to'ldiruvchisi ko'pi bilan sanoqli bo'lgan. Ya'ni agar A to'plamni to'ldiruvchisi ko'pi bilan sanoqli bo'lsa, chekli yoki sanoqli bo'lsa to'ldiruvchisi, demak A to'plamni bu oilaga tegishli deb olamiz. Demak, bu oila bo'sh to'plamni o'z ichiga oladi va har bir to'ldiruvchisi ko'pi bilan sanoqli bo'lgan to'plamlarni o'z ichiga oladi. Shu oila topologiya bo'lishini ko'rsatishimiz kerak. Bu ham muhim masalalardan biri hisoblanadi. Bizga demak x tau topologik fazo berilgan bo'lib, berilgan bo'lsa, A to'plamning to'ldiruvchisi ochiq bo'lsa, ya'ni x ning qismi bo'lgan A to'plamning to'ldiruvchisi ochiq bo'lsa, boshqacha aytganda uni to'ldiruvchisi topologiyaga tegishli bo'lsa, A to'plamni yopiq to'plam deymiz. Yopiq to'plam ta'rifi oson ekan. To'ldiruvchisi ochiq to'plamga yopiq to'plam deymiz. Xuddi metrik fazoda ham shunga olib borilardi oxirida. Go'yoki yopiq to'plamni ta'rifi yopilmasi o'zi yopilmasi bilan ustma-ust tushadigan to'plam, o'zining yopilmasi bilan ustma-ust tushadigan to'plam yopiq to'plam deb kiritgandi, keyin yopiq to'plamni to'ldiruvchisini ochiq to'plam deb kiritgan. Aslida uni teskari tomondan olib kelib kiritsa bo'lardi metrik fazoda. Xuddi shu gap topologik fazolarda, demak dastlab ochiq to'plamlar e'lon qilindi va yopiq to'plam sifatida ochiq to'plamlarning to'ldiruvchisini qabul qildik. Topologiya aksiomalaridan foydalanib, yopiq to'plamlar quyidagi xossalarga egaligini bemalol tekshirish mumkin. Bu birinchi xossa, demak hammasida yop deb yozdik, go'yoki yopiq to'plam ekanligini bildirish uchun, yopiq to'plamlar xossasi ekanligi. Bo'sh to'plam va x yopiq to'plam hisoblanadi. Ikkinchisi, ixtiyoriy sondagi yopiq to'plamlarning kesishmasi yana yopiq to'plam bo'ladi. İhtiyari sondagi, demak chekli, cheksiz, farqi yo'q.
Va uchinchisi chekli sondagi yopiq to'plamlarning birlashmasi yana yopiq to'plam bo'ladi. Bu yerda ham metrik fazalarda bo'lgani kabi ochiq va yopiq to'plamlarning birini aniqlash, ikkinchisini aniqlashni o'z-o'zidan keltirib chiqarmoqda. Boshqacha aytganda, ochiq to'plam va yopiq to'plamlar go'yoki bir-birini to'ldiruvchi to'plamlar ekanligi ayon bo'ldi. Shu bois topologiyani yuqorida aytganimizdek, ochiq to'plamlarni e'lon qilish bilan emas, balki yopiq to'plamlarni e'lon qilish bilan ham berishimiz mumkin. Ya'ni bizga to'plamlar oilasi berilgan bo'lib, to'plamlar oilasi mana bu 3 ta yop 1, yop 2, yop 3 xossalarga ega bo'lsa, bu to'plamlarni to'ldiruvchisi sifatida olinadigan to'plamlar albatta tau 1, tau 2, tau 3 topologik aksionlarni qanoatlantiradi. Demak, topologiyani aniqlash degani undagi barcha ochiq to'plamlarni yoki undagi barcha yopiq to'plamlarni oldindan aniqlab kiritish demakdir. Endi topologik fazalarda urinish va limit nuqta tushunchalari. Albatta bu tushunchalar topologik fazalarning xususiy holi bo'lgan metrik fazalarda qanday kiritilganligini yaxshi eslaymiz. Shu tushunchalarni topologik fazogacha ko'tarmoqchimiz. X tau topologik fazo berilgan bo'lsin. X fazoning kichkina x elementi, ya'ni x nuqtasi va bo'sh bo'lmagan u ochiq to'plam berilgan bo'lsa, agar x nuqta shu ochiq atrofga tegishli bo'lsa, ochiq to'plamga tegishli bo'lsa, holda u to'plamga x nuqtaning atrofi, odatda aslida ochiq atrofi deyishadi. Chunki atrofni boshqacha ham qabul qilishadi, yopiq atrof bo'lishi mumkin. Yoki shunchaki atrof deganda o'zi topologik fazada biror bir ochiq to'plamini ochiq atrofni o'zida olgan har qanday atrofga aytiladi. Endi sal oldinlab ketdim, lekin biz u ta'rifdan foydalanmaymiz. Biz atrof deganda faqat ochiq atrofni tushunamiz. Agar vaqti kelib yopiq atrof yoki boshqacha atroflar haqida gapirmoqchi bo'lsak, alohida ta'kidlab o'tamiz. Demak, bizning holimizda quyidagicha. Topologik fazo berilgan, x nuqtani olamiz va x nuqtani o'z ichiga olgan har qanday ochiq to'plamni shu nuqtaning atrofi deymiz. Ochiq atrofi, atrofi. Ikkalasini bir xilishatib ketaveramiz. Xo'p, agar x nuqtaning har qanday u ochiq atrofi olinganda ham ochiq atrofi uchun x ning qismi bo'lgan a to'plamning biror nuqtasi mana shu atrofga tegishli bo'lsa, u holda x nuqtaga a to'plamning urinish nuqtasi deymiz. Ya'ni bizda nuqta bor, a to'plam bor bu tomonda bitta. Uni x nuqtaning har qanday ochiq atrofini olsak, shu ochiq atrofda a'ni albatta hech bo'lmasa bitta element topilsa, demak mana bu x nuqta a uchun urinish nuqtasi deymiz. Xuddi shuningdek, limit nuqta tushunchasi ham kiritishimiz mumkin. Urinish nuqta bilan limit nuqtani farqli joyi bo'lardi, nima edi? Demak, nuqtani biz limit nuqta deymiz to'plam uchun. X nuqta bor, a to'plam bor. X nuqta a to'plam uchun limit nuqta deymiz. Agar x ning har qanday ochiq atrofida a to'plamning x dan farqli boshqa elementi bo'lishi kerak. Mana shunda x nuqtani, demak, a to'plam uchun limit nuqta deymiz. Tabiiyki, xuddi metrik fazalarda bo'lgani kabi, a to'plamning barcha urinish nuqtalari to'plamini a to'plamning yopilmasi deymiz va mana bunday tepasiga chiziqcha bilan belgilaymiz. Ko'rish mumkinki, faqat yopiq to'plamlargina, ya'ni biz yopiq to'plam deganda nimani kiritdik? To'ldiruvchi ochiq bo'lgan to'plamlarni kiritdik. Faqat yopiq to'plamlargina topologik fazada, demak, o'zining to'ldiruvchisi bilan ustma-ust tushadi. Uzr, o'zining yopilmasi bilan ustma-ust tushadi. O'zining yopilmasi bilan ustma-ust tushadi. Ya'ni barcha urinish nuqtalari to'plami bilan o'zi ustma-ust tushadigan to'plamlar, bular faqatgina yopiq to'plamlardir. Shuningdek, to'plamning yopilmasi bu shunday yopiq to'plamki, bu A to'plamni o'zida saqlaydigan eng kichik yopiq to'plam. Metrik fazalardagi kabi, demak topologik fazalarda ham to'plamning yopilmasi uchun quyidagi tasdiq o'rinli. Buni mustaqil ishlashga harakat qilinglar. Tasdiq quyidagicha. X tau topologik fazo berilgan bo'lsa, u holda quyidagilar o'rinli. Birinchidan, har qanday to'plam o'zining yopilmasiga qism to'plam bo'ladi. Menimcha bu tushunarli. To'plam yopilmasining yopilmasi to'plamning yopilmasiga teng. Agar A B ning qismi bo'lsa, u holda A ning yopilmasi albatta B ning yopilmasiga qism bo'ladi. Bu monotonlik xossasi ham deyiladi. Va oxirgi xossa, demak, birlashmaning yopilmasi yopilmalar birlashmasiga teng. Tabiiyki, biz yuqorida topologiyani kiritganimizda aytdikki, agar to'plamimiz, x to'plamimiz
kamida ikkita nuqtadan iborat bo'lsa, demak unda bittadan ortiq topologiya kiritish mumkin aslida. Endi bitta toplamda bir nechta topologiya kiritsak, har xil topologik fazalar hosil bo'ladi. Va bu topologik fazalar bir-biri bilan qanchalik bog'liqlik joyi bor, bular haqida nima deyish mumkin degan savollar, demak topologiyalarni yoki topologik fazalarni solishtirish, taqqoslash tushunchalariga olib keladi. X toplamda ikkita topologiya berilgan bo'lsin, birini tau 1, ikkinchisini tau 2 deylik. Ya'ni X toplamda tau 1 qoida bo'yicha qaysi toplamlar ochiq deb e'lon qilishlik aytilgan va tau 2 qoida bo'yicha qaysi toplamlarni ochiq deb olishlik berilgan. Agar tau 1 topologiyaning har bir elementi, ya'ni undagi har bir ochiq toplam tau 2 topologiyaning ham elementi bo'lsa, ya'ni tau 2 topologiyada ham ochiq toplam bo'lsa, bu holda tau 1 topologiyaga tau 2 topologiyadan kuchsiz topologiya deyishadi. Yoki aksincha, tau 2 ga tau 1 dan ko'ra kuchliroq topologiya deyishadi. Yana ham boshqacha tushuntiradigan bo'lsak, quyidagicha. Tau 1 oila sifatida, ya'ni toplam sifatida tau 2 oilani qism oilasi bo'lsa, bu holda tau 2 oila tau 1 oiladan kuchliroq. Bunisi bundan kuchsizroq, ya'ni tau 1 tau 2 dan kuchsizroq deb aytamiz. Ravshanki, X toplamdagi barcha topologiyalar oilasida kuchli yoki kuchsizlik munosabati aynan qisman tartib munosabati bo'ladi. Bu qisman tartiblangan toplam eng katta elementga va eng kichik elementga ega. Bundagi eng katta element, demak X ning barcha qism toplamlari oilasi bo'lgan PX dan iborat. Eng kichik element esa faqat bo'sh toplam va X ni o'z ichiga olgan oiladan iborat bo'ladi. Endi quyidagi ajoyib bir misol beryapmiz. Bu yerda esdaringizda bo'lsa, RN toplamda, ya'ni sonlar o'qini o'zini o'ziga n marta Descartes ko'paytmasida bir necha xil metrikalar kiritgandik va o'sha metrikalar yordamida hosil bo'lgan metrik fazalarni, masalan, RNP va RN cheksiz kabi yozilgan. RNP albatta bu yerda P birdan katta yoki teng. Bu metrik fazalar bitta topologiyani aniqlashni isbotlashingiz kerak. Bu nima degani? Boshqacha aytganda, har qanday metrik faza topologik fazomi? Demak, RNP metrika aniqlagan topologik fazo RN cheksiz metrika yordamida aniqlangan topologiyadan kuchsizroq va aksincha ekanligi ko'rsatishga, ya'ni ikkita topologiyani bir xil ekanligini ko'rsatish tau 1 tau 2 dan kuchsiz, o'z navbatida tau 2 ham tau 1 dan kuchsizligini ko'rsatish demakdir. Ya'ni ikkalasi aynan teng ekanligini ko'rsatish talab qilinmoqda. Quyidagi teorema o'rinli. Teorema nima haqida? X to'plamdagi ixtiyoriy sondagi topologiyalarning kesishmasi X to'plamda yana topologiya bo'ladi. Va bu kesishma topologiya kesishmada qatnashayotgan barcha topologiyadan ko'ra kuchsizroq bo'ladi. Ya'ni bitta to'plam bor, X to'plam, X to'plamda xohlagancha topologiya kiritildi. Biz bilgan topologiyalar hammasini olaylik. Faraz qilaylik, kimdir bitta topdi, kimdir ikkita topdi, kimdir umuman sanoqlikda topdi, kimdir sanoqsizda, farq yo'q. Mumkin bo'lgan hamma topologiya topdi. Va topologiyalarni kesishtirsak, ikkitasini kesishtiramizmi, sanoqlitasinimi, sanoqsizdasini farqi yo'q, yana topologiya bo'ladi. Va hosil bo'lgan topologiya kesishmada qatnashayotgan har bir topologiyadan ko'ra kuchsizroq bo'ladi. Isboti juda sodda. Faraz qilaylik, i biror indekslar oilasi uchun X to'plamda mana bunday tau alfa topologiyalar oilasi berilgan bo'lsa, alfa demak indekslar to'plami i da o'zgaradi. Va bularning hammasini kesishmasini tau bilan belgilab qo'yaylik. Ya'ni X dagi oila hosil bo'ldi. Va mana shu oila topologiya ekanligini isbotlashimiz kerak. Ko'rish qiyin emaski, bo'sh to'plam va X tau oilaga tegishli. Nega? Chunki bo'sh to'plam ham X ham har bir tau alfaga tegishli. Topologiya aksiomalariga ko'ra, tau alfalar har bir topologiya bo'lgani uchun birinchi aksiomaga ko'ra bo'sh to'plam va X har biriga tegishli. Har biriga tegishli bo'lsa, kesishmaga ham tegishli. Yaxshi. Shuningdek, har bir tau alfa topologiya ixtiyoriy sondagi birlashma va chekli sondagi kesishmaga nisbatan yopiqligidan, ya'ni topologiyaning tau 2, tau 3 aksiomalaridan tau oilani ham shu xossalarga, shu aksiomalarni bajarishligi kelib chiqadi. Demak, tauni topologiya ekanligi shundan. Endi uni har bir tau alfadan kuchsizroq ekanligi, ya'ni kesishmada qatnashayotgan topologiyalardan kuchsizroq ekanligi qanday ko'rinadi desa, demak, ixtiyoriy alfa uchun, indekslar oilasidan olingan ixtiyoriy alfa uchun tau alfani qismi. Har birini qismi. Bu munosabat demak tau topologiyaning tau alfa topologiyadan kuchsizligini ko'rsatadi. Alfani ixtiyoriyligidan demak kesishmadagi barcha topologiyalardan kuchsizligi kelib chiqadi. Bundan ajoyib bir natija olamiz.
qanaqa natija deyilsa, demak bo'sh bo'lmagan x to'plamda biror bir oila berilgan bo'lsin, demak u oila topologiya bo'lishligi ham bo'lmasligi ham bizga qiziq emas, ixtiyoriy bitta oila berilgan, mana shu oilani o'zida saqlovchi x to'plamda minimal topologiya mavjud. Tasdiq shunday deydi. Isboti yana ham sodda. Şu R oilani olaylik. R oilani o'zi saqlovchi kamida bitta topologiya har doim mavjud. Nega deyilsa, Px, ya'ni x ning barcha qism to'plamlari oilasi qaralsa bu topologiyaligini bilamiz. Va bu Px R ni o'zi saqlaydi. Chunki R ham x ning qandaydir qism to'plamlari oilasi edi. Px undagi eng kattasi go'yo. Demak, R ni o'zi saqlaydigan kamida bitta topologiya bormi? Endi faraz qilaylik. R ni o'z ichida saqlaydigan barcha topologiyalarni bilamiz deb faraz qilaylikda, ularni kesishtirmasini qarasak, kesishmasi yuqoridagi teoremaga ko'ra topologiya bo'ladi x da. Va bu topologiya R ni o'zida saqlaydi. Bu ham sodda. Va u minimal ekanligi yuqoridagi teoremadan bevosita kelib chiqadi. Odatda, demak, R oilani o'zida saqlovchi minimal topologiyaga R oiladan hosil qilingan topologiya deyiladi va tau R kabi yoziladi. Demak, x to'plamda har qanday oila berilgan bo'lsa, shu oilani o'zi saqlagan minimal topologiya mavjud har doim. U qanday quriladi desa, shu oilani o'zi saqlagan barcha topologiyalarni kesishmasi. Albatta, x to'plamdagi barcha topologiyalarni kesishmasi. Va uni odatda tau R kabi yoziladi. Yana shuningdek, induktsiyalangan yoki nisbiy topologiya tushunchasi bor, buni ham keltirib o'taylik. X tau topologik fazo berilgan bo'lib, A X ning biror bir bo'sh bo'lmagan qism to'plami berilgan bo'lsin. Bu holda tau A oila sifatida, demak, shu tau topologiyadagi barcha to'plamlarni A bilan kesishmasini qaraylik. Mana shu ko'rinishda, ya'ni A kesishma U ko'rinishdagi barcha to'plamlar oilasi A to'plamda topologiya bo'ladi. Buni ko'rish mumkin bemalol. Va A tau A juftlikka, ya'ni bu topologik fazoga aylandi, demak, x tau topologik fazoning qism fazosi ham deyishadi. Endi gap shundaki, bitta x to'plamda ikki xil topologiya berilgan bo'lsa, tau 1 va tau 2 topologiya berilgan bo'lsa va x ning qandaydir bir A qism to'plamida bu ikkita topologiya ham bitta tau A topologiyani aniqlab qo'yish mumkin. Go'yoki tau 1 bilan tau 2 har xilda o'zi aslida, hattoki balki solishtirib ham bo'lmasdir. Lekin A da ikkalasi bitta topologiyani aniqlab qo'yish mumkin. Shuning uchun ham odatda tau A dagi topologiyani A to'plamdagi nisbiy topologiya deyishadi. Qaysi topologiyaga nisbatan aytilayotganligini aytib qo'yish kerak. Chunki bu topologiyadan oldin bundanmi, keyinchalik uni davom haqida gapirganda qaysi topologiyani tushunishim kerak degan tushunchani oldindan bildirishlik uchun nisbiy topologiya so'zini ishlatishadi. Nisbiyni ma'nosi mana shundan iborat. Ana endi deyarli markaziy qismlarga yetib kelyapmiz darsimizning. Hop. Markaziy qismi deganimki nimadan iborat? Biz topologiya haqida tasavvurga ega bo'ldik. Topologiya bu shunchaki ochiq to'plamlarni yoki yopiq to'plamlarni e'lon qilish. Albatta, ular o'ziga yarasha aksiomalarni qanoatlantirishi kerak. Metrik fazodan ko'ra umumiyroq tushuncha va metrik fazodagi ba'zi bir elementar tushunchalar u yerda ham ma'noga ega va ko'tarish mumkin yuqoriga. Ana endi topologiyani har doim ham hamma ochiq to'plamlarni e'lon qilish orqali berishlik qanchalik darajada yaxshi, qanchalik darajada qiyin? Bu savolni o'ylab ko'radigan bo'lsak, balki barcha to'plamlarni ochiq to'plamlarni ko'rsatib berishdan ko'ra, balki ma'lum birlarini aytib va shular orqali ochiq to'plamlarni qurish masalasi qulayroq emasmikan degan savol tug'iladi. Va mana shu savol bizga go'yoki topologiyaning bazasi tushunchasini kiritishga motivatsiya beradi. Buni biz metrik fazoni bilganimiz uchun metrik fazo nuqtai nazaridan ham boshqacha tushuntirib berishimiz mumkin. Chunki aslida topologik fazoni oldin kiritib, keyin metrik fazoni kiritish ham mumkin. Ba'zan bitirda aynan shunday qilinadi. Bizni hozir dastlab metrik fazolar haqida bilimga ega bo'lib, keyin topologiyaga chiqqanligimiz qaysidir ma'noda ishimizni ancha yengillashtiradi. Chunki topologik fazoga hech bo'lmasa metrik fazolardan anchasidan xabarimiz bor-da. Har biri topologik fazoga misol bo'lib xizmat qiladi. Demak, ayta olamizki, ancha muncha topologik fazolarga doir misollar bilamiz. Xo'p.
Masalan, bu aytmoqchi bo'lganim, metrik fazada bu qanday qilinadi? Metrik fazalarda barcha ochiq to'plamlar aniqlanmasdan oldinoq biz ochiq sharlar yoki epsilon ochiq atrof tushunchasini kiritgan edik. So'ng ochiq to'plam sifatida har bir nuqtasi o'zining biror ochiq shar atrofi bilan shu to'plamda yotuvchi to'plamlarni ochiq to'plamlar deb ta'riflagandik. Yana ham boshqacha aytadigan bo'lsak, metrik fazadagi to'plam ochiq bo'lishi uchun uni chekli yoki cheksiz sondagi ochiq sharlarning birlashmasi, yig'indisi ko'rinishda ifodalash mumkin bo'lishi zarur va yetarli edi. Chekli yoki cheksiz sondagi ochiq to'plamlarning yig'indisi ko'rinishda ifodalash zarur va yetarli edi. Endi xususiy hollar bor, masalan, to'g'risizlikda ko'pi bilan sanoqli intervallarning yig'indisi ko'rinishida ifodalash mumkinligi haqida teoremamiz bor. Lekin ixtiyoriy metrik fazaga chiqqanda bu o'ynamay qolishi mumkin, ya'ni sanoqsizda ham bo'lib qolishi mumkin, sanoqsizda yig'indi ham bo'lishi mumkin. Muhimi ochiq sharlarning yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lganlari. Mana shu mulohazalar aynan baza deganda nimani tushunish kerakligiga birinchi qadamni qo'yib bersa kerak. Keling, gapni ko'paytirmasdan, balki topologik fazaning bazasi deganda nimani tushunish kerakligini aytib o'taylik. X tau topologik fazo va shu topologiyaning qismi bo'lgan qism bir oila, R oilani olaylik. Ya'ni bizda oldindan X tau topologik fazo bor, ya'ni undagi qaysi to'plamlar ochiqligini bilamiz va mana shu ochiq to'plamlarni ba'zilarini ajratib oldik-da, R oila deb qo'ydik shuni. Endi agar topologiyaning har bir elementini yoki boshqacha aytganda ixtiyoriy ochiq to'plamni o'sha ajratib olgan R oila bor. R oilani elementlarini yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lsa, bu yig'indi chekli cheksizligi ahamiyatga ega emas. Mumkin bo'lsa, R oilani tau topologiyaning bazasi deyishadi. Xuddi go'yoki R sifatida metrik fazalardagi ochiq sharlar ajratib olingan, xuddi shunga o'xshagan joyini ajratib olyapmiz va ta'rif sifatida bazani shunday belgilayapmiz. Ana yana o'sha gap. Metrik fazalarda barcha ochiq sharlar oilasi undagi topologiyaning bazasi bo'ladi. Xususan sonlar o'qida intervallar oilasi baza bo'ladi. Hatto sonlar o'qida hamma intervallarda olish shart emas, oxirlari, ya'ni A, B intervallari bo'lsa, oxirlari ratsional bo'lganlarini olish ham mumkin. Izoh. Mana bu yerda yana R bo'lishi kerak edi, mayli. Topologiyaning bazasini ta'rifida bo'sh to'plam shu bazaga tegishli bo'lishligi kelib chiqadimi yo'qmi? Mana shu haqda mulohaza qilaylik. Agar tegishli bo'ladi desak, nima yo'qotamiz? Tegishli bo'lmaydi desak, nima yo'qotamiz? Asli qanaqa? Buni to'g'ri tushunish kerak. Gap shundaki, agar bo'sh to'plam, demak, bu bazaga, ya'ni R'ga tegishli bo'lmasa, bo'sh to'plam ham ochiq to'plam ta'rif bo'yicha. Bo'sh to'plam ham ochiq to'plam bo'lganligi uchun uni R oilaning elementlari birlashmasi ko'rinishida yozish mumkin bo'lishi kerak-ku. Qanaqa yozamiz? Qanaqa tushuntiramiz? Demak, tegishli bo'lishi kerak ekanda degan xulosa kelib chiqadi. Yo'q, bunga shoshilish kerak emas. Buni quyidagicha tushuntirishadi. Demak, har qanday ochiq to'plamni haligi baza deb atalayotgan oiladagi elementlarni yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lishi kerak ekan. Demak, qandaydir indekslar oilasi mavjud bo'lishi kerakki, o'sha indeks oilasiga mos ravishda har bitta indeksga bitta bazani elementini olamizda, o'shularni yig'ib chiqishimiz kerak. Indekslar oilasini bo'sh to'plam sifatida olishadi. Va J alfalar, demak, go'yoki nima? Bazani elementlari. Alfa tegishli bo'sh to'plam bo'yicha yig'ib chiqadigan bo'lsak, bo'sh to'plamni o'zini beradi. Bu endi matematik mantiq elementlaridan to'g'ri tushunsa bo'ladigan narsa. Lekin oxirgi yozuv, mana shu yozuv ma'noga ega bo'lsa ham, ko'pchilik o'quvchilar mana shu yerda ozgina anaqaga borib qoladi. Nima deydi? Tushunmovchilikka borib qoladi. Mana shu tushunmovchilikni bartaraf qilishlik uchun biz bo'sh to'plamni ham bazaga tegishli deb tegishli deb olamiz. Aslida shart emas. Ya'ni boshqa adabiyotlarni o'qigan bo'lsangiz, boshqa adabiyotlarni ko'radigan bo'lsangiz yoki boshqa video fayllarni ko'radigan bo'lsangiz, albatta boshqa o'qituvchilar tomonidan, boshqa professor o'qituvchilar tomonidan, olimlar tomonidan aytilgan video darslarini ko'radigan bo'lsangiz yoki qo'llanmalar o'qisangiz, bo'sh to'plam umuman olganda bazani elementi bo'lishi shart emas. Biz shunchaki mana shu tushunmovchilikni oldini olish uchun bo'sh to'plamni qo'shib qo'ydik. Bitta to'plamni qo'shib qo'yishlik bilan uncha katta fojia yoki katta bir yutuqqa erishib yubormaymiz-u, lekin
qaysi ma'noda tushunishga, hazm qilishga oson bo'lib qoladi. Shu nuqtai nazardan mana shu narsani boshqa adabiyotlarni o'qiyotganingizda har doim yodingizda tuting. Bo'sh to'plam aslida bazaga tegishli bo'lishi shart emas, lekin bizni o'rganayotgan kursimizda, ya'ni bizni mana shu qo'llanmamizda bo'sh to'plamni bazaga tegish deb olamiz. Endi tabiiy savol tug'iladi. Berilgan oila biror topologiya uchun baza bo'lishi to'g'rimi? Ya'ni o'zi aslida baza topologiya berilgan bo'lsa, keyin baza kiritilyapti. Topologiyani qism oila sifatida kiritilyapti. Lekin biz oldindan bitta baza, go'yoki haligi bir oila borda, x to'plamda qism to'plamining oilasi bor. Shu oila oldindan bilamizda, lekin topologiyani bilmaymiz hali. Shu oilani baza qilib oladigan topologiya bormi, yo'qmi degan savolda. Bu savol ham qaysidir ma'noda o'quvchilar tomonidan yoki tinglovchilar tomonidan beriladigan tabiiy savollar sirasiga kiradi. Endi bu savolga umumiyroq javobni keyinroq beramiz, ya'ni teorema orqali bermoqchimiz. Lekin hozircha misollar yordamida ba'zi bir mulohazalarni aytib o'tmoqchimiz. Ravshanki, x to'plamdagi biror oila x to'plamdagi qandaydir topologiya uchun baza bo'lishi uchun baza bo'lishi zarur shartda albatta bu nima? X to'plamni shu oilaning elementlari yig'indisi ko'rinishida yozib olishdik. Chunki x to'plam o'zi ham ochiq to'plamku, uni ham demak baza deb atalayotgan oilani elementlari yig'indisi ko'rinishida albatta yozib bo'lish kerak. Chekli cheksiz farqi yo'q. Ammo bu ham berilgan oilaning biror topologiya uchun baza bo'lishiga yetarli hisoblanmaydi. Mana misol. R sonlar o'qida mana bunday R boshqacharoq gotik yozuvdagi R oila sifatida demak yarim cheksiz intervallar oilasini qaraylik. Demak, bu qanaqa? Minus cheksizdan a gacha, bu yerda a ixtiyoriy haqiqiy sonlarda o'zgaradi yoki b dan cheksizgacha bo'lgan yarim cheksiz intervallar bu ham haqiqiy sonlarda o'zgaradi. Mana shunday to'plamlardan iborat oilani qaraylik. Endi tabiiy ravishda aytishingiz mumkin, bu oilada bo'sh to'plam yo'q-ku deb. Bo'sh to'plamni qo'shib qo'ying kerak bo'lsa, ya'ni bizning holimizga to'g'riroq tushishlik uchun. Mana shu oila birorta topologiyaning bazasi bo'lishi mumkin emasligini ko'rsatmoqchimiz. Qanday ko'rsatiladi desa, teskarisini faraz qilaylik. Ya'ni bu oila R sonlar o'qidagi qaysidir tau topologiyaning bazasi bo'lsin. Demak, topologiya qaysidir topologiyaning bazasi bo'ladigan bo'lsa, demak, mana bu R ning elementlari o'zi ham ochiq to'plamlar bo'ladi. Va topologiyaning ikkinchi xossasiga ko'ra ikkita ochiq to'plam kesishmasi, ya'ni ochiq to'plam-ku. Demak, bu oiladan ikkita element olaylik. Minus cheksizdan 1 gacha, 0 dan cheksizgacha degan ikkita to'plam oldik. Albatta bular ochiq to'plamlar. Demak, ularni kesishmasi yana ochiq bo'lishi kerak. Bularni kesishmasi nima bo'ladi? Kesishmasi 0 u 1 interval bo'ladi. Demak, 0 u 1 interval ham ochiq, ya'ni topologiyaning elementi bo'lishi kerak. To'g'ri, 0 u 1 bu bazani elementi bo'lishi shart emas, lekin bu bazani bu baza bo'lishi mumkin bo'lgan topologiyaning elementi, ya'ni ochiq to'plam. Ochiq to'plam bo'lsa, demak topologiyadagi har qanday ochiq to'plamni bazaning elementlari yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lishi kerak. Lekin 0 u 1 ni mana bunday yoki mana bunday cheksiz yarim interval, yarim cheksiz intervallar uzr. Yarim cheksiz intervallar yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin emas. Bu nimani bildiradi? Demak, bu oila hech bir topologiyaning bazasi bo'la olmaydi sonlar o'qida. Demak, bunaqa hol ham bo'lishi mumkin. Bunday holni ko'rdikmi? Demak, boyagi savolga javob qidirishga majburmiz. Ya'ni x to'plamda qandaydir bir oila berildi. Shu oila qaysidir topologiyaning bazasi bo'lishi uchun qanday shartlarni qanoatlantirish kerak? Zarur yetarli shartlar bormi? Ha, bor. U quyidagi teoremada o'z aksini topadi. Teorema quyidagicha. X to'plam va R undagi nima bo'lsin? Biror bir oila bo'lsin. Qism to'plamlar oilasi bo'lsin. Bu holda R oila X to'plamdagi biror topologiyaning bazasi bo'lishi uchun uning, ya'ni shu oilaning quyidagi xossalarga ega bo'lishi zarur yetarli. Mana uchta xossa. Birinchi xossa bu bo'sh to'plamni tegishligi, albatta bu xossani olib tashlashligimiz mumkin yuqoridagi mulohaza izohimizga ko'ra. Lekin bizning holimizda buni qo'shib qo'yganmiz. Xo'p. Ikkinchisi ixtiyoriy x nuqta va ixtiyoriy x nuqta biror ixtiyoriy x nuqta shu bazadagi biror bir j to'plamda yotadi. Ya'ni baza devordim oldindan, ya'ni shu oiladagi biror bir j ga tegishli bo'ladi.
Uchinchi fossa J oiladan ixtiyoriy 2 J1 J2 to'plamlar olsak va bu to'plamlarning kesishmasidan olingan ixtiyoriy x nuqta uchun shu oiladan shunday J3 degan to'plam topiladiki, bu to'plam x ni o'z ichida x nuqta, demak shu x J3 to'plamga tegishli bo'ladi va J3 to'plam o'z navbatida J1 kesishma J2 to'plamlarining kesishmasiga, demak J1 va J2 to'plamga kesishmasiga qism bo'ladi. Mana shu uchta xossaga ega bo'lsa, agar oilamiz, demak u qaysidir bir topologiyaning albatta bazasi bo'ladi va aksincha u biror bir topologiyaning bazasi bo'lsa, mana shu uchta xossaga albatta ega bo'ladi. Bu yerda yuqorida aytganmiz, birinchi xossani olib tashlashingiz mumkin aslida. Zarurligi. Faraz qilaylik, R oila X to'plamdagi tau topologiyaning bazasi bo'lsin. Bu holda R1 xossa o'rinligi tushunarli. Endi o'zimizni haligi izohimizga ko'ra. R2 xossa ni ma'nosi shundan iboratki, X to'plamning ochiqligini ta'minlab beruvchi xossada o'zi aslida. X demak R biror topologiyaning bazasi bo'lsa, shu topologiyada demak X to'plami ochiq. X to'plamni demak R oilaning elementlar yig'inchisi ko'rinishida yozish mumkin bo'ladi. Elementlar ko'rinishida yig'inchisi ko'rinishida yozish mumkin bo'ldimi? X dagi har qanday X nuqta albatta qaysidir bir to'plamchaga, o'sha yig'indidagi bir to'plamga tegishli bo'ladi-da. Mana shu asrida. Xo'p. R3 xossa esa J1 va J2 to'plamlar demak o'z navbatida topologiyaning ham elementi bo'lganligi uchun ular ochiq to'plamlarda. Ochiq to'plamlar bo'lsa, ularning kesishmasi yana ochiq bo'ladi. Mana shu xossadan kelib chiqadi. Endi yetarligi. Aytaylik, R oila demak yuqoridagi 3 ta xossaga ega bo'lsa, nima uchun u qaysidir bir topologiyaning bazasi bo'ladi? Shuni ko'rsatmoqchimiz. Endi topologiya bo'lishi mumkin bo'lgan oilani qanday qurilishligini aytaylik. Tau oila quyidagicha quriladi. Tau oila sifatida x to'plamning barcha shunday to'plamlarini qaraymizki, qism to'plamlarini qaraymizki, ularni R oilaning elementlarini yig'indisi ko'rinishida ifodalab bo'lsin. Ya'ni birlashmasi ko'rinishida ifodalab bo'lsin. Cheklimi, cheksizmi, ya'ni yig'indida qatnashayotgan elementlar soni chekli, cheksiz ahamiyatga ega emas. Shular ko'rinishida yozish mumkinmi? Demak, shuni shunday qism to'plamlarni biz tau oila sifatida qabul qilamiz. Va mana shu tau oilani aynan biz qidirayotgan topologiya ekanligini, ya'ni bazasi oldindan berilgan R oila bo'lgan topologiya ekanligini ko'rsatib o'tmoqchimiz. R1 xossaga ko'ra bo'sh to'plamning tau oilaga tegishli kelib chiqadi. R2 xossaga ko'ra, demak, X to'plamning o'zi ham tau oilaga tegishli kelib chiqadi. Demak, topologiyaning birinchi aksiomasi bajarildi. Endi shu topologiyadan yani ikkita ochiq to'plam olaylik. Topologiya deyapman, uzr. Tau oiladan topologiyani ko'rsatmoqchimiz o'zi. Tau oiladan A va B elementlar olaylik. Maqsadimiz A va B ning kesishmasi yana tau oilaga tegishligini ko'rsatish, ya'ni tau 2 aksiomani bajarishini ko'rsatish. Tabiiyki, A va B lar tau oiladan olinganligi uchun tau ni qurilishiga ko'ra A ni demak J alfa larning yig'indisi ko'rinishda, B ni J beta larning yig'indisi ko'rinishda yozish mumkin. J alfa va J beta larning barchasi R oiladan olingan. Bunda bir demak, bizda nima bor? Kesishmani qarayapmiz. Kesishmani qarasak, demak distributivli qonuni bu kesishma va yig'indiniki. Mana bunday ifoda o'rinli bo'ladi. Barcha alfabetda bo'yicha yig'indi bo'ladi. Bu yerda J alfa va J betaning kesishmasi bo'ladi. Endi J alfa va J betaning mana bu kesishma mana bu kesishmalarning yig'indisi ko'rinishda yozish mumkin bo'ldi. Bu holda R3 xossaga ko'ra, demak R3 xossaga ko'ra J alfa kesishma J betaning tauga tegishligi kelib chiqadi. Nega? Mana shu joyini biroz o'ylab ko'ring. R3 xossaga ko'ra demak bu tauga tegishlimi? Ularning yig'indisi ham demak tauga tegishli bo'ladi, chunki ularni yig'indi ko'rinishda yozish mumkin bo'ldi. Xo'p. Ya'ni boshqacha aytganda, mana bu A kesishma B bo'lgan mana bu birlashma to'plami, go'yoki birlashma to'plam R oilaning elementlarining birlashmasi ekanligi kelib chiqdi. Ya'ni mana buni har biri R ning elementi bo'lganligi uchun, demak, kelib chiqadi. Bundan A va B ning kesishmasi demak tauga ham tegishli. Kesishma uchun qila oldikmi? Ixtiyoriy sondagi birlashmada bu narsani yanada qila olamiz, sababiki birlashmada muammo bo'lmaydi, hamma joyi birlashma bo'lib qoladi.
Endi aytishingiz mungkin, masalan, mayli kelinglar shu qiynab o'tirmaylik. Mana bu nima uchun J alfa kesishma J betta albatta R ga tegishli bo'ladi. Nima uchun shunday bo'ladi? Gap shundaki, mana bu 3-chi xossa nimani bildiradi? 3-chi xossa nimani bildiradi? O'sha 3-chi xossani to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Demak, J1 kesishma J2 ni J1 kesishma J2 ni demak R dagi J3 endi bu toplamlarni yig'indisi ko'rinishida yozish mumkinligini bildiradi. J1 kesishma J2 ni demak R toplamdagi R oiladagi toplamlarni yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lsa, demak J1 J alfa kesishma J betta albatta tavo oilaga tegishli bo'lib qoladi. Va u yig'indidan iborat, chekli cheksiz farqi yo'q. Keyin ularni yana qo'shyapmiz. Nima bo'lgan taqdirda ham baribir yig'indi qatnashyapti. Xuddi shuningdek, demak topologiyaning 3-chi aksiomasi ixtiyoriy sondagi yig'indiga nisbatan yopiqlik xossasini ham tekshirish mumkin. Demak, haqiqatdan ham R oila yuqoridagidek qurilgan tau oilaning bazasi bo'lar ekan. Tau oila va topologiya ham bo'ladi. Xo'p. X tau topologik fazo berilgan bo'lsin. R1, R3 xossalariga ega ochiq to'plamlar oilasi R uchun ya'ni R1, R2, R2, R3 xossalariga ega bo'lgan ochiq to'plamlar oilasi R3 uchun bazasi mana shu R bo'lgan topologiyaning qanday qurilishligini hozir o'rgandik. Ya'ni u topologiyani odatda tau R, ya'ni R dan hosil bo'lgan topologiya ham deyishadi. Endi tabiiy savol tug'iladi. Demak, agar bizga oldindanoq X fazoda topologiya berilgan bo'lsa, tau topologiya berilgan bo'lsa va uni qismi bo'lgan R oila berilgan bo'lsa, qism oilasi berilgan bo'lsa, R dan topologiya hosil qilish mumkin tau R oila va u oila bilan dastlabki fazodagi o'zi topologiyani qanchalik bog'liqligi bor bir-biri bilan. Mana shu savol ham qiynashi mumkin. Bu savolga ham javob berib o'taylik. Tabiiyki, R oiladan topologiyani qism oilasi bo'lgan R dan hosil qilingan topologiya shu fazodagi tau topologiyadan har doim kuchsiz bo'ladi. Bu teng bo'lib qolishi ham mumkin, lekin har doim kuchsiz. Endi savol tug'iladi, qachon ikkalasi teng bo'lib qolishi mumkin? Qachon ikkalasi teng bo'lib qolishi mumkin? Shu savolga quyidagi teorema javob beradi. X tau topologik fazo berilgan bo'lsin. Demak, R tau ning qism oilasi bo'lsin. Agar R bu qism oilamiz, ya'ni R tau topologiyaning bazasi bo'lishligini shartlarini topmoqchimiz. Qanaqa deyilsa, quyidagicha ekan. Demak, R oila tau topologiyaning bazasi bo'lishi uchun uning mana bu R4 xossaga ega bo'lishi zarur etardi. R4 xossa nima? Ixtiyoriy J ochiq to'plam va bu ochiq to'plamdan olingan har qanday x nuqta uchun R oiladan shunday jx to'plam topiladiki, bu jx x ni o'z ichiga oladi va o'z navbatda jx j ni ichida yotadi. Mana shu xossaga ega bo'lishligi zarur etadi, lekin R oilani topologiyaning bazasi bo'lishi uchun. Zarurligi R oila tau topologiya uchun baza bo'lsin. Bundan mana bu R4 xossasini o'rniga kelib chiqishini ko'rsatmoqchimiz. Bu holda ixtiyoriy J ochiq to'plamni R oilaning elementlar birlashmasi ko'rinishida yozish mumkin. Bu bazani ta'rifi, topologiya bazasini ta'rifi shunchaki. Bu holda har bir x tegishli J, ya'ni J dan olingan har qanday x nuqta uchun tabiiyki R oiladan Jx degan to'plam topiladi va bu to'plam x ni o'z ichiga oladi va o'z navbatda J ni ichida yotadi. Nega? Chunki J ni ularni yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lgandan keyin J dan yotgan har qanday x nuqta qaysidir mana shunaqa to'plamlar bittasiga tegishli bo'lib qoladi. Hop, yetarligi. R oila RT xossasiga ega bo'lsin. Bu holda ixtiyoriy J ochiq to'plam olamiz, demak topologiyadan olinyapti. Uni demak RT xossasiga ko'ra quyidagicha yozish mumkin. Barcha x tegishli J lar bo'yicha birlashma qilamiz. Albatta x larni o'z ichiga oladigan JX larni ajratib chiqamiz. Bu esa R oila tau topologiyaning topologiya uchun baza ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni har qanday ochiq to'plamni R oilani elementlarida yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'ldimi? Demak, R ta'rifga ko'ra topologiyaning bazasi ekan. Tabiiy savol tug'iladi. Masalan, biz ko'rdik, demak,
X toplamda berilgen qandaydir oila, ha? X toplam qismining oilasi. Qaysir topologiya uchun har doim baza bo'ladimi degan savolga javob to'liq berdik. Zarur yetarli shart. Va berilgan oiladan hosil qilingan topologiyani o'rgandik. Keyingi asosiy joyi oldindan topologiya berilib, topologiyani qism oilasi berilgan bo'lsa, shu qism oila qachon shu topologiya uchun baza bo'ladi degan uchun ham zarur yetarli shart topdik hozirgisi. Endi yana bitta savol qolib ketyapti. Yana qaysi ma'no? Qaysi qanaqa savol? Har qanday topologiya bazaga ega bo'lishi shartmi? Yaxshi savol. Gap shundaki, baza sifatida shu topologiyani o'zini ham olish mumkin. Lekin bu unchalik qiziq emas. To'g'rimi? Nima kerak bor? Bizga baza qaysi ma'noda ishimizni yengillatib berish kerak edi. Albatta, bu o'rinda ko'pchilik mana bunday ham aytishadi. Masalan, deydi, biz bo'sh to'plamni qo'shib oldik-ku bazaga, albatta kirsin dedik. Aslida umuman olganda bo'sh to'plam bazaga tegishli bo'lishi shart emas dedik. Mana shu shart emas deydiganlar uchun deydiganlar albatta bo'sh to'plamni chiqarib yuborsak yana bu baza bo'ladi deyish. To'g'ri, yaxshi. Lekin savol, shunaqa ko'rinishda bo'lmagan baza har doim mavjudmi topologiyada degan savol bor. Bu savolga demak quyidagi misollarni qaysi bittasida misol sifatida berganman, hozir o'qib beraman. Keyin misollarga to'xtalaylik. Birinchi misol. Demak, XD metrik fazasidagi topologiya uchun radiusi ratsional bo'lgan barcha ochiq sharlar baza bo'lishini tekshiring. Demak, har qanday metrik faza topologiya ekanligini bilamiz. Mana shu topologiyada, demak, hamma ochiq sharlarni olib o'tirmaymiz. Radiusi ratsional bo'lganlarini olsak, mana shu baza bo'ladi. Shuni isbotlash kerak. Keyingi misol. X to'plamda R1, R3 xossalariga ega ikkita oila berilgan. Bittasi R, bittasi R'. Ikkalasi ham o'sha R1, R3 xossalariga ega. Bu holda R'dan hosil qilingan topologiya, R'dan hosil qilingan topologiyadan kuchsizroq bo'lishi uchun R'dan olingan har qanday J to'plam va J'dan olingan har bir X nuqta uchun R' oiladan shunday J' to'plam topilib, J' to'plam X nuqtani o'z ichiga oladi va o'z navbatida J' to'plam J'ga qism to'plam bo'lishi zarur yetarli. Demak, ikkita oila bor. Ikkalasi ham R1, R3 xossalariga ega. Tabiiyki, ikkalasi ham qaysi topologiyalar uchun baza bo'ladi albatta. Va o'sha topologiyalarni, masalan, biz tau R' dedik. Endi bu topologiyalar qachon solishtirish mumkin bo'ladi degan savolga zarur yetarli shartni beryapmiz. Mezon beryapmiz, kriteriya beryapmiz. Shu kriteriyani isbotlashingiz kerak. Keyingisi. X to'plamda, demak, bo'sh to'plamni o'z ichiga olgan oila berilgan bo'lib, bu oila chekli kesishmaga nisbatan yopiq bo'lsin. Bu oila chekli kesishmaga nisbatan yopiq bo'lsin. Bo'sh to'plamni olishligi, demak, biz o'sha R1 xossa bordik, o'sha xossaga ko'ra olyapmiz. Aslida buni olib tashlasa bo'ladi. Va bu oila chekli kesishmaga nisbatan yopiq bo'lsin. Bu holda bu oila X to'plamdagi biror topologiyaning bazasi bo'lishi uchun X to'plamni shu oiladagi elementlarni yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin bo'lishi zarur va yetarligini isbotlang. Ya'ni mana shu bazani berishni eng oson usullardan biri hisoblanadi. Hop, keyingisi R sonlar o'qida quyidagi oilani qarayapmiz. Demak, tabiiyki, bizning holatimizga ko'ra bo'sh to'plamni ham qabul qilamiz shu oiladan deb va qolgani qanaqa to'plamlar desa, quyidagicha: A, B yarim ochiq intervallardan iborat. Bu yerda A B'dan kichkina va A B'lar yoki haqiqiy sonlarda o'zgaradi. Mana shu oila R1, R3 xossalariga egaligini tekshiring. Boshqacha aytganda, bu oila sonlar o'qidagi qaysidir topologiyaning albatta bazasi bo'ladi. Endi bu oiladan hosil qilingan topologiyaga sonlar o'qidagi quyi limit topologiyasi deyishadi. Biz bu topologiyadan keyinchalik ham foydalanib ketamiz. Ya'ni quyi limit topologiyasi deyilganda qaysi topologiya tushuniladi desa, mana shu topologiyani tushunishimiz kerak. Va mana oxirgi misol, aynan yuqorida aytgan gapimiz. X nomanfiy butun sonlar to'plamida, demak, nomanfiy butun sonlar to'plami 0, 1, 2 va hokazo ketdi. Har bir n natural son uchun v n to'plam, demak, dastlabki n ta natural sondan iborat bo'lgan to'plam bo'lsin. Demak, har bir n uchun shunaqa to'plamlar bor. Quyidagi oilani qaraylik. Tau oila, demak, bo'sh to'plamni o'zida saqlaydi, x ni oladi va v n lardan iborat. Birinchi savol, mana shu oila tau'ni x to'plamda, ya'ni nomanfiy butun sonlar to'plamida topologiya bo'lishini ko'rsatish kerak. Bu birinchi savol. Va ikkinchi savol, bu topologiyaning barcha bazalarini aniqlash kerak.
Bizni tarifimizga ko'ra, men oldinlab ketib aytaman, ya'niki nimani isbotlamoqchi bo'lganlarini ko'rsatib qo'ymoqchiman. Bu topologiya bo'lishini bemalol ko'rsatasizlar, menimcha asosiy joyi buni barcha bazalar aniqlang degani aynan yuqoridagi savolimiz javobi. Bu topologiya bizni ma'noimizda bazaga ega emas. Ya'niki faqat shu topologiyaning o'zi o'ziga baza bo'ladi, undan boshqa bazasi yo'q. Bazani bo'sh to'plamni ham o'z ichiga oladi deb qabul qilinsa, o'sha holatda demak bizdan nima bo'ladi? Bu faqatgina o'zidan boshqa bazaga ega bo'lmagan topologiyaga bitta misol. Ya'ni boshqacha aytganda topologiya o'zidan boshqa bazaga ega bo'lmasligi ham mumkin aslida. Yuqoridagi savolimizga qaysi ma'noda javob berdik? Faqat bu misolni ishlab qo'ysangiz, shuni yakunlab qo'ygan bo'lasiz. Xo'p, hali vaqtimiz bor ekan. Xo'p, ana endi topologik fazolarni yana bir ajoyib tushunchalari bo'lgan sanoqlik aksiomalariga yetib kelyapmiz. Topologik fazolarda o'zi aksiomalar o'ziga yarasha bor. Endi sanoqlik aksiomalari bor ikkita, birinchi va ikkinchi aksiomalar va ajratish aksiomalari ham bor. Ajratish aksiomalariga menimcha biz keyingi dars vaqt ajratamiz alohida o'tishga. Bugun faqat sanoqlik aksiomalari bilan tanishamiz. Xo'p. Topologik fazolarning muhim sinflaridan biri bu sanoqli bazaga ega fazolardir. Agar topologik faza uchun sanoqli to'plamlardan iborat baza mavjud bo'lsa, demak topologik faza bazaga ega bo'lishi kerak. Bir nechta baza bo'lishi ham mumkin bunday bo'lganda. Va shu bazalar ichida hech bo'lmasa bittasi sanoqli bo'lishi kerak. Ya'ni shu baza kiradigan to'plamlar soni sanoqli ta bo'lishi kerak. Mana shunda sanoqli bazaga ega deymiz. Sanoqli bazaga ega bo'lgan topologik fazalarni odatda sanoqlilikning ikkinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi faza deyishadi. Yoki bu fazada sanoqlilikning ikkinchi aksiomasi bajarilgan deyishadi. Keyin esa endi bo'lsa metrik fazalarda separabel faza tushunchasi bordi. Bu fazani ham topologik fazaga ko'tarishimiz mumkin. Ya'ni nima edi? Metrik fazada agar metrik fazaning hamma yerda zich bo'lgan zichlik tushunchasini yaxshi bilamiz. Hamma yerda zich bo'lgan sanoqli qism to'plami mavjud bo'lsa, bunday metrik fazaga separabel deyiladi. Xuddi shu gapni topologik faza uchun ham qo'llash mumkin. Chunki topologik fazada ham zichlik tushunchasi bor-da, o'rinshtoklar to'plami bormi? Zichlik tushunchasini berishimiz mumkin. Ya'ni topologik fazada hamma yerda zich bo'lgan sanoqli qism to'plam mavjud bo'lsa, bunday topologik fazani separabel faza deymiz. Endi ikkita tushuncha paydo bo'ldi. Separabelni bilardik, sanoqlikning ikkinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi topologik fazalar bor. Ikkalasi bir-bir bilan qanchalik bog'liq? Mana shu haqda javob shu savolga javob bermoqchimiz. Quyidagi teorema yoki tasdiq o'rinli. Har qanday sanoqli bazaga ega topologik fazo separabel fazo bo'ladi. Ya'ni sanoqlikning ikkinchi aksiomasi qanoatlantiradigan topologik fazo albatta separabel fazodir. Isbot quyidagicha. X tau topologik fazo uchun Gn sanoqli baza mavjud bo'lsin. Demak, Gn baza va n natural sonlarga o'zgarganligi uchun demak bu sanoqli. Sanoqli baza bo'lsin. Sanoqlikning ikkinchi aksiomasi qanoatlantiruvchi topologik fazo haqida gap ketyapti. Har bir Gn to'plamdan bittadan nuqta olamiz va ularni mos ravishda xn deylik. Gn dan olingan shu x1dan g1dan x1ni, g2dan x2ni ajrata olishimiz mumkin. Tanlash aksiomasini bilamiz. Xo'p. Endi g to'plam sifatida mana shu xn ketma-ketlikni olyapmiz-da go'yoki. Demak, go'yoki xn ketma-ketlik ajrata oldik. G to'plam sifatida shu xnni ketma-ketlikka qarayapmiz. Maqsadimiz mana shu aynan g to'plam hamma yerda zich ligini ko'rsatish, chunki sanoqligi tushunarli, o'z ketma-ketlik bu. Va hamma yerda zichligini ko'rsatish. Endi teskarisi bo'lsa nima bo'ladi? Ya'ni g ni yopilmasi x ga tegishli bo'lmasa nima bo'ladi? X ga teng bo'lmasa nima bo'ladi? Bu holda g ni yopilmasi bu yopiq to'plam-ku. Faqat to'plam yopilmasa yopiq to'plam-ku. Agar bu x ga teng bo'lmasa, x dan g ni yopilmasini ayirsak, to'plam chiqadi, bo'sh bo'lmagan. Va bu ochiq to'plam, chunki g ni to'ldiruvchi yopiq to'plam to'ldiruvchi sifatida ochiq to'plam bu. Hop. Gn baza bo'lganligi uchun, baza bo'lganligi uchun, demak V ochiq to'plam bo'lsa, V to'plamni shu bazadagi ba'zi elementlar yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin-ku. Balki hammasidir, hammasi ololmaymiz. Har holda ko'p sanoqli ta olish ham mumkin, bilmayman onisi. Muhimi, Gn larning ba'zilarini yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin V ochiq to'plam. To'g'rimi? Bu esa V ochiq to'plam qurilishiga zid. Nega? Chunki agar masalan deylik, qaysidir JK qatnashsa, qaysidir JK, masalan, J10-chisi qatnashdi V ni yig'indisida. Demak, boshqacha aytganda X10 ham qatnash, X10 ham yotar ekanda V da.
Çünkü x10 j10'da olingan ku. Doğru? Lekin bu bo'lishi mumkin emas. Çünkü x10 j toplamda yotibdi-da, uni yopilmasini to'g'risida yotishi mumkin emas. Ya'ni v ni qurilishiga zid. Demak, bitta xulosa qolyapti. Bu v toplam ochiqligi mayli, to'g'ri ochiq bo'ladi, lekin faqat bo'sh bo'lsagina to'g'ri bo'ladi. Bo'sh bo'lmasa to'g'ri bo'lmaydi. Demak, v bo'sh. V ni bo'shligi, demak, x minus j ning yopilmasi bo'sh toplam, ya'ni j ning yopilmasi x bilan ustma-ust uchligini ko'rsatadi. J hamma yerda zich ekan va sanoqli. Demak, haqiqatan ham sanoqlikning ikkinchi aksiomasi qanoatlantirgan fazo yoki boshqacha aytganda sanoqli bazaga ega bo'lgan topologik fazo har doim separabel bo'lar ekan. Teskarisi qanaqa? To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni separabel fazo sanoqlikning ikkinchi aksiomasini qanoatlantiradimi? Yoki boshqacha aytganda separabel fazoda sanoqli baza har doim mavjudmi? Umuman olganda shart emas. Ya'ni separabel topologik fazo sanoqli bazaga ega bo'lishi shart emas. Misol, boya 5 4 4 misoldagi quyi limit topologiyasi. O'zi separabel, lekin sanoqli bazaga ega emas. Buni tekshirib qo'ying. Mana bu misol 5 4 4 mana bu. Quyi limit topologiyasi. Mana shu topologiya separabel, lekin sanoqli bazaga ega emas. Buni isbotlab qo'ying. Mana bitta misolimiz bor go'yoki albatta ishlangandan keyin ishonch hosil qiladi. Hozircha men hammasi joyida deb ketyapman. Albatta bu narsalarni ishlashga harakat qilishingiz kerak. Lekin ba'zi topologik fazolarda shu istisnolar bor. Ya'ni separabellik bilan sanoqli bazaga ega bo'lish orasida o'zaro bir qiymatli moslik bor-da. Ko'proq aytganda, ya'ni separabel bo'lsa sanoqli bazaga ega bo'ladi va aksincha. Faqat bir tomonni bilardik. Xususan metrik fazolarda shu narsa o'rinli. Ya'ni quyidagi tasdiq o'rinli. Metrik faza separabel bo'lishi uchun, ya'ni metrik fazoda hamma yerda zich sanoqli to'plam mavjud bo'lishi uchun uning sanoqli bazaga ega bo'lishi zarur etadi. Isboti ham ko'rsalaring, mana ikki qatorda chiqqan. Metrik faza separabel emas, chunki bir tomonni bilamizda, sanoqli bazaga ega bo'lgan topologik faza har doim separabel bo'lganligi uchun, metrik faza ham xususan topologik faza bo'lganligi uchun, demak, bir tomonni isboti bor, yuqoridagi ikkinchi tasdiq, ikkinchi tomonni isbotlamoqchimiz. Separabellikdan nima uchun sanoqli bazaga egalik kelib chiqadi? Mana o'sha gap. Separabel bo'lsa metrik fazamiz. Ya'ni unda shunday ayn ketma-ketlik mavjudki, u hamma yerda zich. U holda markazi AN mana shu ketma-ketlikning hadlarida bo'lgan va radiuslari 1 taqsim n ko'rinishidagi ochiq sharlar ketma-ketligini qaraylik. Demak, n mlar natural sonlarda o'zgaradi. Bu sanoqli to'plam, to'g'rimi? Chunki ham radiusi, ham markazi sanoqli to'plamda o'zgaryapti-da. Sanoqli to'plam va bu baza bo'ladi. Bo'ldi. Endi tabiiy savol tug'iladi. Nega metrik fazolarda shu narsa to'g'ri bo'ldi, topologik ixtiyoriy fazolarda u narsa to'g'ri emas? Shu savollarga javob bermoqchi bo'lyapmiz-da. Avvalgi paragraflarda ko'rilgan separabel metrik fazolarning hammasi sanoqli bazaga ega bo'lishi mana shu tasdiqdan kelib chiqadi. Sanoqli bazaga ega bo'lmagan metrik fazoga misol esa barcha chegaralangan ketma-ketlik fazosi m bilan belgilangan degan. Buni separabel emas deb misol berganmiz, isbotlash kerak. Albatta isbotlagan bo'lsangiz, demak o'sha separabel bo'lmagan metrik faza bo'lganligi uchun sanoqli bazaga ega emas u fazo. Ya'ni sanoqlikning ikkinchi aksiomasi bajarilmaydi. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, separabel topologik fazolar sanoqli bazaga ega bo'lishi shart emas. Lekin nega metrik fazolarda bu tushunchalar ekvivalent bo'lib qoldi? Mana shuni tushuntirmoqchimiz. Gap shundaki, metrik fazolarda har qanday nuqta uchun uning sanoqli sondagi atroflar oilasi, mana bunday tau x oila mavjudki, bu nuqtaning ixtiyoriy va ochiq atrofi olinganda ham tau x oilaning u to'plamda to'liq yotuvchi elementi topiladi. Xususan bu oila sifatida, ya'ni tau x oila sifatida markazi x nuqtada radiusi 1 taqsim n ga teng bo'lgan ochiq sharlar ketma-ketligi olinsa, ya'ni x nuqtaning ochiq sharlar atrofi barchasi emas, albatta radiusi 1 taqsim n ko'rinishidagi sharlar atrofi olinsa, x nuqtani har qanday ochiq atrofi olinsa, demak shu ochiq atrofda yotadigan mana shunday ko'rinishdagi shar mavjud. Metrik fazoda har doim buni qilsa bo'ladi. Odatda mana shu xossaga ega bo'lgan tau x oilaga x nuqtaning aniqlovchi atroflar oilasi deyishadi. Ya'ni nima demoqchimiz? Bu metrik fazoda har doim to'g'ri ekan, topologik fazoga chiqarib olaylik shu tushunchani. Ya'ni topologik fazodagi x nuqta uchun shu nuqtaning qandaydir ochiq atroflari oilasi bor. Bazada go'yoki, hali bazada yo'qmi, ochiq atroflar oilasi bor.
Agar x nuqtani ixtiyoriy ochiq atrofini olsam ham haligi olingan oiladan bitta hech bo'lmasa shunday to'plam ochiq atrof topiladiki x ning o'sha ochiq atrofida to'liq ichi yotadi. Mana shu holatda aytishadiki boyagi tau x oilani x nuqtaning aniqlovchi atroflari oilasi deyishadi. Ya'ni hamma atroflarini berishin shart emasda mana shularni bersang shu ochiq atroflarni aniqlab beradi degan ma'noda aniqlovchi atroflar oilasi deyishadi. Va agar topologik fazoning x nuqtasi uchun aniqlovchi atroflar sistemasi mavjud bo'lsa, aynan shu nuqtada sanoqlikning birinchi aksiomasi qanoatlantirilgan deyiladi. Agar topologik fazoning har qanday nuqtasi uchun aniqlovchi atroflar sistemasi mavjud bo'lsa, bunday topologik fazoga sanoqlikning birinchi aksiomasi qanoatlantirilgan topologik fazo deyiladi. Bo'lishi mumkin-da, ba'zi nuqtalar uchun bajarilgan, ba'zilar uchun bajarilmagan bo'lishi mumkin. Ravshanki, har qanday metrik fazo umuman olganda separabel bo'lishi ham shart emas. Har qanday metrik fazo sanoqlikning birinchi aksiomasiga ega. Mana aytganimizdek, mana bunday atroflarni olsak bo'ladi, sanoqlik atrofini. Ixtiyoriy topologik fazo haqida gapirganda, hatto bu fazo sanoqli nuqtadan iborat bo'lgan, o'zi sanoqli x to'plamda metrik fazo qaralgan, topologik fazo qaralganda ham bu sanoqlikning birinchi aksiomasiga ega bo'lmasligi mumkin. Misol qilib ko'ring. Shu bois separabel metrik fazoda sanoqli baza mavjudligini isbotlashda qo'llagan usulimizni ixtiyoriy topologik fazoga o'tkazib bo'lmaydi. Bu usulni o'tkazib bo'lmaydi. Balki bu usul ishlab bo'lar, lekin afsuski misollarimiz bor. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, yana bitta nozik jihat. Separabel topologik fazo sanoqlikning birinchi aksiomasiga ega bo'lsa ham, sanoqli bazaga ega bo'lmasligi mumkin. Ya'ni topologik fazo birinchidan separabel, hamma yerda zich sanoqli qism to'plami mavjud. Va ikkinchidan sanoqlikni birinchi aksiomasini qanoatlantiradi. Ya'ni har bir nuqtasi uchun nima? Aniqlovchi sanoqli sondagi atroflar sistemasi mavjud. Aniqlovchi sanoqli sondagi atroflar sistemasi mavjud. Oilasi mavjud. Bo'lsa ham sanoqli bazaga ega bo'lmasligi mumkin. Menimcha yuqorida men bitta gapni bitta so'zni tushirib aytdim shekilli. Aha. O'zi aniqlovchi atroflar sistemasi oilasi nimaligini tushuntirdim. Agar x nuqtani aniqlovchi atroflar oilasi sanoqli bo'lsa, ya'ni sanoqli sondagi aniqlovchi atroflar oilasi mavjud bo'lsa, shu x nuqtada nima deyiladi? Sanoqlikning birinchi aksiomasi qanoatlantirilgan. Nima uchun sanoqli so'z ishlatyapti? Chunki o'sha atroflar sanoqlikda bo'lishi kerak. Hamma nuqtada shunday aniqlovchi sanoqli atroflar sanoqlikda aniqlovchi sanoqlikda atroflar sistemasi oilasi mavjud bo'lsa, demak, bunday topologik fazoni sanoqlikning birinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi topologik fazo deyishadi. Xo'p, misollar, quyidagi misollar. Demak, 01 x sifat to'plam sifatida 01 to'plamni olyapmiz. Mana shu to'plamda topologiyani quyidagicha aniqlamoqchimiz. Bo'sh to'plamni va x to'plamdan ko'pi bilan sanoqli nuqtalarni chiqarib tashlash orqali hosil qilingan to'plamlarnigina ochiq to'plam deb aytamiz. Demak, bo'sh to'plamni ochiq deymiz va to'ldiruvchisi ko'pi bilan sanoqli bo'lgan to'plamlarni ochiq to'plam deb olamiz. Buni topologiya ekanligini isbotlashingiz mumkin. Bemalol ko'rsatsa bo'ladi. Hali ikkilik qonunidan ham kelib chiqadi. Masalan, kesishmaniki tushunarli. Yig'indiga nisbatan, ixtiyoriy yig'indiga nisbatan yopiqligi, demak, ikkilik qonunidan bemalol kelib chiqadi. Xo'p. Buni topologiyaligini ko'rsatish kerak. O'zi oldinroq 5-1-8 misolda ham topologiya bo'lishligi aytilgan edi ixtiyoriy x uchun dedi. Endi bu topologik fazoda sanoqlikning birinchi aksiomasi bajarilmasligini ko'rsating degan. Demak, bu topologik fazoda sanoqlikning birinchi aksiomasi mavjud emas. Bajarilmaydi. Shuni ko'rsatishimiz kerak. Keyingisi R sonlar o'qida topologiyani quyidagicha aniqlaylik. Ixtiyoriy x haqiqiy son uchun shu nuqtani aniqlovchi atroflar sistemasi tau x ni quyidagicha aniqlaymiz. Demak, x ni o'zini olamiz. Bundan tashqari x minus a x plus a atrofini, ya'ni a ga chapga, a o'ngga surishni olyapmizki, undagi barcha ratsional sonlarni olyapmiz. O'sha intervallardagi barcha ratsional sonlarni olyapmiz. A albatta musbat. Mana shu oilani qaraymiz. Bu baza aniqlagan topologiya tau topologiyani tau bilan belgilaymiz.
Bu holda R tau separabel faza ekanligini ko'rsating. Demak, bu oilani oldik. Bu oila yordamida biz topologiya quramiz. Nima uchun? Buni ham o'ylab ko'ring. Va mana shu topologiyaga nisbatan sonlar o'qini, demak, R tau fazo sifatida qarasak, bu separabel fazoligini ko'rsatish kerak. Shu bilan birgalikda bu fazoni separabel bo'lmagan qism fazosi mavjudligini ham ko'rsatishimiz kerak. Yaxshi, og'ir misol, lekin ishlasa bo'ladi. Keyingi tushunchamiz bu qoplama, aniqrog'i bizning keyingi mavzularimizga taalluqli bo'lgan tushunchalardan biri, lekin shu mavzu doirasida ham bitta teoremani isbotlaymiz bunga doir. Muhim teoremalardan biri. Xo'p. Tushuncha quyidagicha. Demak, x tau topologik fazo va biror bir a to'plam berilgan bo'lsin, x to'plami qismi bo'lgan. Biror i indekslar oilasi uchun, demak, u alfa oilani qaraylik. Demak, mana bu yerda uzr so'rayman, bu qism bo'lib qopti. Tegishli bo'lib qolib qism bo'lishi kerak. Agar A u alfalarni yig'indisi A to'plamni o'z ichiga olsa, bu holda mana shu alfa oilani A to'plami uchun qoplama deyishadi. Agar qoplamadagi har bir element bo'lgan u alfalar o'zi ochiq bo'lsa, topologiyaga nisbatan. Demak, buni ochiq qoplamasi deyishadi. Agar har biri yopiq bo'lsa, yopiq qoplamasi deyishadi. Ochiq bo'lsa hammasi ochiq bo'lsa ochiq qoplama, hammasi yopiq bo'lsa yopiq qoplama deyishadi. Agar A to'plamni qoplamasi berilgan bo'lib, shu qoplamasini biror bir qism qoplamasi, ya'ni qism oilasini ajratib olsam ham bu A uchun qoplama bo'lsa, demak buni qism qoplama deyishadi. Endi qism qoplama bilan qoplamani tushunib oldikmi? Quyidagi teorema o'rinli. Sanoqli bazaga ega topologik fazoning ixtiyoriy ochiq qoplamasidan chekli yoki sanoqli qism qoplama ajratish mumkin har doim. Sanoqli bazaga ega bo'lgan topologik fazo berilgan bo'lsa, shu fazoning ixtiyoriy ochiq qoplamasidan chekli yoki sanoqli sondagi qism qoplama ajratish mumkin. Isbot quyidagicha. X tau topologik fazo uchun Jn sanoqli baza bo'lsin. X to'plamining ixtiyoriy u alfa ochiq qoplamasini qaraylik. Demak, alfalar indekslar oilasida o'zgaradi. Ya'ni boshqacha aytganda u alfalarning yig'indisi x ga teng bo'ladi. Chunki x to'plamining qoplamasi bu ochiq qoplamasi. Holda ixtiyoriy x nuqta uchun nuqta biror u alfa to'plamga tegishli bo'ladi. Chunki x bularning yig'indisi bo'ladigan bo'lsa, x ning har qanday nuqtasi kamida qaysi bittasi ochiq to'plamga tegishli, u alfalar qaysi bittasiga tegishli. U alfa ochiq to'plam va Jn baza bo'lganligi uchun u alfa o'zi ochiq to'plam va Jn baza bo'lganligi uchun bu bazada shunday Jnx to'plam mavjudki, bu to'plam demak x ni o'z ichiga oladi va o'z navbatida u alfani qismi bo'ladi. Bazani ta'rifida bu. Chunki u alfani Jn baza oilani elementlar yig'indisi ko'rinishida yozish mumkin. U alfa x nuqtadan o'zib o'lgani uchun, demak x nuqta bu yig'indidagi qaysi bitta elementga tegishli bo'ladi? Masalan, o'shani Jnx deb oldik. Bunday tanlangan Jnx to'plamlar soni chekli yoki sanoqli bo'ladi. Ko'pi bilan sanoqli bo'lishligi tushunarli, chunki ba'zan o'zi sanoqli. X to'plamni va bu ham x to'plamni qoplaydi. Ya'ni Jnx'lar. Ya'ni har bir x'da shunaqa bitta Jnx'ni ajratib oldik. Endi har bir Jnx uchun uni o'zi saqlovchi u alfani olamiz. Ya'ni u alfa oilani qaysidan olamiz desak, har bir Jnx uchun shu Jnx'ni o'z ichiga oladigan u alfalarni ajratib olamiz. Faqat bittasini tanlaymiz. Bir nechta bo'lsa faqat bittasini tanlaymiz. Bu holda u alfa oiladan chekli yoki qism qoplama ajratgan bo'ldik. Hammasi emas, ma'lumlarni ajratdik va ular soni ko'pi bilan sanoqli bo'ladi. Yana bitta yaxshi tushunchalardan biri bu bog'lanishli va bog'lanishsiz fazo tushunchalari. Endi bugungi mavzu shunaqa, topologik fazo, umumiy topologik fazolar haqida gapiryapmiz. Topologiya haqida gapirgan odam borki, juda ko'plab tushunchalarni bermasdan aylanib o'tolmaydi, iloji yo'q. Biz ham hozircha shunday qilyapmiz. Balki keyinchalik bu narsalarni yaxshi o'zlashtirib olganimizdan keyin, misollar ishlayotganimizda, keyingi mavzuga o'tayotganimizda nima haqida gapirayotganligimiz tushunarli bo'ladi. Lekin bugungi mavzu shuni taqozo qiladi. Majburmiz. Bundan qochib qutula olmaymiz. Ma'lumki, x tau topologik fazoda bo'sh to'plam va x to'plam bir vaqtda o'zida ham ochiq ham yopiq bo'ladi. Ta'rifga ko'ra shunaqa-ku. Lekin savol, topologik fazoda bir vaqtda ochiq va bir vaqtda yopiq bo'lgan, ya'ni shu vaqtning o'zida ham ochiq ham yopiq bo'lgan boshqa to'plamlar ham bormi, yo'qmi?
Umuman olganda bunaqa to'plamlarga odatda ochiq yopiq to'plamlar deyishadi. Chiziqcha bilan yozishadi-da, ochiq yopiq to'plamlar deyishadi. Agar fazoda bo'sh va x to'plamdan boshqa ochiq va yopiq to'plamlar mavjud bo'lmasa, bunday fazoga bog'lanishli fazo deyiladi. Bog'lanishli bo'lmagan fazoga bog'lanishsiz fazo deyishadi. Demak, bog'lanishli fazo shunday topologik fazo ekanki, bu fazoda bo'sh va x bo'sh to'plam va x dan boshqa ixtiyoriy a to'plam agar u ochiq bo'lsa yopiq bo'la olmaydi. Yopiq bo'lsa ochiq bo'la olmaydi. Bog'lanishsiz fazoda esa, demak, bo'sh to'plam va x dan boshqa yana bitta shunday hech bo'lmasa bitta to'plam borki, u ham ochiq ham yopiq. Mana shu qisqacha aytganda. Sonlar o'qi bog'lanishli fazoga misol bo'ladi. Lekin undan chekli sondagi nuqtalar chiqarib tashlansa, demak, bog'lanishsiz fazoga aylanib qoladi. Misollar. X tau topologik fazo bog'lanishli bo'lishi uchun uni o'zaro kesishmaydigan chekli sondagi bo'sh bo'lmagan ochiq to'plamlarning birlashmasi ko'rinishida ifodalab bo'lmasligi zarur va yetarli ekanligini isbotlang. Mana bitta misol. Ikkinchisi, ixtiyoriy ultrametrik fazo bog'lanishsiz fazoligini ko'rsating. Ixtiyoriy metrik fazo demak bu topologik fazo, xususan ultrametrik fazo ham demak topologik fazo va ixtiyoriy ultrametrik fazo aynan bog'lanishsiz topologik fazoga misol bo'ladi. Endi topologik fazolarda yaqinlashuvchi ketma-ketlik haqida ozroq so'z yuritmoqchimiz. Darsimizning nihoyasiga yetib bormoqda. Xo'p, metrik fazolardagi yaqinlashuvchi ketma-ketlik tushunchasini topologik fazolarda ham kiritish mumkin aslida. Qanday kiritiladi desa, quyidagicha. X tau topologik fazoda x ning ketma-ketlik va x nuqta berilgan bo'lsin. Agar x nuqtaning ixtiyoriy atrofi, endi albatta ochiq atrof haqida gap ketyapti. Chunki yuqorida darsni boshida kelishib qo'yganmiz. Ixtiyoriy atrofi x ning ketma-ketlikning biror hadidan boshlab keyingi barcha hadini o'z ichiga olsa, x ning ketma-ketlik x nuqtaga yaqinlashadi deyiladi. Atrof tilida berishdik bu. Chunki biz metrika yo'qda, masofa yo'qda, boshqacha bera olmaymiz. Shu o'rinda aytish kerakki, topologik fazolardagi bunday yaqinlashish metrik fazolardagi yaqinlashishdan farqli jihatlarga ega. Ya'ni shu faktni tushuntirmoqchimiz. Ya'ni nima, qanaqa farqli joyi bor? Gap shundaki, x metrik fazodagi x nuqta a to'plam uchun urinish nuqta bo'lishini zarur va yetarli sharti bor edi. Yana qanaqa sharti? Eslaringda bo'lsa, o'zi urinish nuqta yaqinlashuv ketma-ketliksiz kiritilardi. Yaqinlashuv ketma-ketlik tushunchasi kiritilgandan keyin zarur va yetarli sharti bor edi. Ya'ni metrik fazodagi x nuqta a to'plam uchun urinish nuqta bo'lishi uchun A to'plamdan x ga yaqinlashuvchi A to'plamda shunday ketma-ketlik mavjudki, bu ketma-ketlik x ga yaqinlashadi. Shunaqa ketma-ketlik mavjud bo'lishi zarur va yetarli edi. Albatta, bu ketma-ketlik hamma hadi bir xil bo'lib qolishi ham mumkin, farq yo'q. Muhimi bor edi-da. Lekin topologik fazoda mana shu xossa to'g'ri emas ekan. Ya'ni x A to'plam uchun urinish nuqta bo'lishidan A to'plamda x nuqtaga yaqinlashuvchi, yaqinlashuv deganda yuqoridagi ma'nodagi yaqinlashuvchi ketma-ketlikning mavjud bo'lishi har doim kelib chiqmas ekan. Misol. 01 x to'plam sifatida 01 o'sha kesmani olyapmiz va bu to'plamda, demak, bo'sh to'plamni va to'ldiruvchi ko'pi bilan sanoqli bo'lgan to'plamlarni ochiq deb olamiz. Topologiyani shunday aniqladik. Mana yuqorida 5 5 birinchi misolda shuni bergan edi. Shu misolni ishlasangiz, albatta buni topologiya ekanligini bemalol bilamiz. Xo'p. Bu fazoda qaysidir hadidan boshlab aynan bir xil bo'ladigan ketma-ketliklargina ya'ni o'zgarmas, qaysidir hadidan boshlab o'zgarmas bo'lgan ketma-ketliklargina yaqinlashuvchi bo'ladi. Buni ham ko'rsatib qo'yin. Endi eng qiziq tomoni. A to'plam sifatida 0,1 yarim intervalni olamizda va 0 nuqtani qaraylik. 0 nuqta A to'plam uchun urinish nuqta bo'ladi. Chunki 0 ning ixtiyoriy atrofida A to'plamning elementi bor. Chunki 0 ning atrofi degani nima degani? 0 ning atrofi degani demak 0,1 kesmadan ko'pi bilan sanoqlikda nuqta chiqib ketgan, faqat 0 chiqib ketmaydi. Albatta 0 chiqib ketmaydi. 0 ning atrofi 0 ham bo'lishi kerak. Chiqib ketgan. U atrofda albatta mana buni elementlari bor-da bu to'plamning. Urinish nuqta ekanligi tushunarli. Endi eng qiziq tomoni A to'plamdagi hech bir ketma-ketlik 0 nuqtaga yaqinlashmaydi. Chunki to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatgan bo'ladi yoki ikkinchi tomoni bu bundagi yaqinlashish har qanday ketma-ketlik qaysidir hadidan boshlab bir xil bo'lib ketishi kerak. 0 bunga kirmaydi-ku. Iloji yo'q.
Mana yaxshi bir misollardan biri. Metrik fazalarga yaqinlashish bilan topologik fazalardagi yaqinlashishni qaysidir jihatdan bir-biridan ozgina farq qilishligini. Ya'ni urinish nuqtani xossasi bilan bog'laydigan yaqinlashish ma'noda qaraydigan bo'lsak, farqi borligini ko'rsatib berdik. Lekin bu narsadan qaysidir ma'noda qutulish mumkin? Qanday? Agar sizga shu narsa kerak bo'lsa, ya'niki urinish nuqta bo'lishi uchun nuqta x nuqta a to'plam uchun urinish nuqta bo'lishi uchun a to'plamdan x ga yaqin a to'plamda x ga yaqinlashib ketma-ketlik zarur va yetarli mavjud bo'lish zarur va yetarlilik xossasini saqlab qolaman topologik fazoda ham desangiz, unda marhamat sanoqlikning birinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi topologik fazolar bilan ishlayvering. Agar bu xossa kerak bo'lmasa ixtiyoriy topologik fazo bilan ishlang. Nimaga shunaqa deyilsa, mana haqiqatdan tekshiramiz, qarang. Chunki bunday fazolarda har qanday x nuqta uchun, ya'ni sanoqlikning birinchi aksiomasi qanoatlantiradigan fazolarda har qanday x nuqta uchun uning aniqlovchi sanoqli sondagi atroflar oilasi bor, UN. Umumiylikka ziyon yetkazmagan holda bu UNlarni kamayuvchi zanjir deb qarashimiz mumkin. Nega deyilsa, darhaqiqat agar bunday bo'lmasa, yangi atroflarni olaman, UN token deb turib, bu k teng birdan n'gacha UNlarni yig'indisini olaman, kesishmasini olaman. Va o'yinlarni har biri, demak, chekka kesishma bo'lganligi uchun bular atrofi ochiq to'plamlar, bular ham atrofi ochiq to'plam, har biri x ni o'z ichiga oladi va bu oila ham x nuqta uchun aniqlovchi atrofi oilasi bo'ladi. To'g'rimi? Aniqlovchi atrofi oilasi bo'ladi va o'yin to'lqinlar ichma-ich joylashgan. Ya'ni borgan sari kamayib ketuvchi zanjirni tashkil qiladi. Xo'p. Demak, dastlab boshidanoq o'yinlarni xuddi shunday xossaga ega deb olishimiz. Agar x nuqta a to'plami uchun urinish nuqtasi bo'lsa, u holda un bilan a'ni kesishmasdan xn ni olamiz. Bu nuqtalar ketma-ketlik hosil qilamiz. Nega bunday hosil qilish mumkinligini o'ylab ko'ring. Bu juda oson. Ravshanki, xn ketma-ketlik x nuqtaga yaqinlashadi, aynan topologik fazodagi yaqinlashish ma'nosida. Bo'ldi, mana sizga kerakmidi shu sanoqlikning birinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi topologik fazolarda aynan xuddi shu xossa o'rinli ekan. Ya'ni bunday fazolarda x nuqta a to'plami uchun urinish nuqta bo'lishi uchun a to'plamda x nuqtaga yaqinlashish ketma-ketlikning mavjud bo'lishi zarur va yetarli. O'zi bir tomoni har doim to'g'ri-da, ya'ni urinish agar a to'plamda shunday ketma-ketlik topilib, bu x nuqtaga yaqinlashuvchi bo'lsa, x nuqta urinish nuqta bo'lishligida muammo yo'q. Lekin urinish nuqta bo'lishdan bunday ketma-ketlik mavjud bo'lishi umuman olganda kelib chiqmaydi topologik fazolarda. Metrik fazolar sanoqlikning birinchi aksiomasini qanoatlantirgani uchun metrik fazolarda to'plam yopilmasi, urinish nuqta kabi tushunchalarni yaqinlashish ketma-ketlik yordamida kiritish mumkinligini avvalgi darslarda ham aytib o'tgan edik. Chunki ular sanoqlikning birinchi aksiomasini qanoatlantiruvchi topologik fazolardir. Ana endi topologik fazolarda uzluksiz aksentirishlar va homeomorfizm. Tanish tushunchalar hammasini metrik fazolarda o'rganganmiz. Xo'p, bular nimadan iborat? Metrik fazolarda kiritilgan uzluksiz aksentir tushunchasini ham topologik fazoda kiritish mumkin, ya'ni tepaga ko'tarish mumkin ekan. Qanday kiritiladi desa, quyidagicha. Demak, bizga ikkita topologik fazo berilgan. Topologik oqib ketibdi mana bu yerda. X to'plamda tau x topologiya, y to'plamda tau y topologiya aniqlangan. Bu ikkalasi topologik fazolar. F esa x ni y'ga aksentirish bo'lsin. X 0 nuqta, demak x to'plamdan olyapmiz. F aksentirishdagi uning aksini y 0 bilan yozdik. Ya'ni fx 0 ni y 0 deb oldik. Qulaylik uchun yozib oldik. Agar y 0 nuqtaning ixtiyoriy v y 0 atrofi olinganda ham, albatta bu v y 0 bu tau y dagi ochiq to'plam va y 0 ni o'z ichiga oladigan to'plam atrof bo'lgani uchun. Olinganda ham x 0 nuqtaning shunday u x 0 atrofi, demak u x 0 tabiiyki tau x da ochiq to'plam, tau x ni element topilib, f u x 0 va y 0 ga qism to'plam bo'lishi bajarilsa, holda f aksentirishga x 0 nuqtada uzluksiz aksentirish deyiladi. Agar f aksentirish x to'plamning hamma nuqtasida uzluksiz bo'lsa, demak f aksentirishga uzluksiz aksentirish deyiladi. Xususan x topologik fazoni sonlar o'qiga uzluksiz aksentirishga f fazodagi uzluksiz funksiya deyiladi. Endi yuqoridagi ta'rif, uzluksiz aksentirishning yuqoridagi uzluksizlik ta'rifi bu lokal xarakterga ega. Ya'ni uzluksizlikni har bir nuqtada aksentirishning uzluksizligi har bir nuqtada berilyapti-da, keyin tepagacha chiqarilyapti.
Lekin topologik fazaga aksentrishning uzluksizligini ulardagi ochiq, mos ravishda yopiq to'plamlar yordamida ham berish mumkin. Buni biz misollar tariqasida sizga mustaqil ravishda ishlashga qoldirmoqchimiz. Mana o'sha misollar. Demak, ikkita topologik fazalar berilgan. F x ning y ga aksentrish uzluksiz bo'lishi uchun tau y dan olingan har qanday v ochiq to'plam uchun uning asli tau x da bo'lishligi, ya'ni x to'plamda ochiq to'plam bo'lishi zarur yetarligini isbotlang. Boshqacha aytganda f aksentrish x ning y ga o'tkazuvchi aksentrish. Y da olingan har qanday ochiq to'plamni f aksentrishga nisbatan asli x to'plamda ochiq bo'lishi zarur yetarligi. Mana shu misol shu. Xuddi shuni boshqacha versiyasi bor, ya'ni yopiq to'plam uchun ham bor. To'ldiruvchi aksentrish, ya'ni asli haqidagi bir qancha misollar berilgan edi birinchi darsimizda eslasangiz. Hozir yetib kelamiz unga ham. Endi x va y ixtiyoriy to'plamlar f x ni y ga aksentrish berilgan bo'lsin. Agar y to'plamda biror tau y topologiya berilgan bo'lsa, hali x da bor yo'qligini bilmaymiz, lekin y da tau y topologiya bor. Bu holda tau y ning asli mana bunday ko'rinishda aniqlanadi. Bu oila x to'plamda topologiya bo'lishini ko'rsatadi. Hali bu hech qanaqa uzluksiz aksentrishga bog'liq joyi yo'q. Shunchaki o'sha aksentrishlar xossasidan kelib chiqadigan misol. Keyingi misol. X tau x va y tau y topologik fazalar berilgan. F esa x ni y o'tkazuvchi aksentrish. F ning uzluksiz bo'lishi aksentrish bo'lishi uchun f minus 1 tau y, mana yuqoridagi misoldagi kabi aniqlangan f minus 1 tau y topologiya tau x topologiyadan kuchsiz bo'lishi zarur yetarligini ko'rsating. Keyingi misol, demak f aksentrishni yopiq bo'lishligi uchun har qanday yopiq to'plamning asli yopiq bo'lishi zarur yetarligini isbotlashdik. Keyingisi, uzluksiz aksentrish har doim ochiq to'plamni ochiq to'plamga o'tkazadimi? Yopiq to'plamni yopiq to'plamga o'tkazadimi? Kabi savollarga javob bering. Keyingisi, demak uchta topologik fazalar berilgan x, y, z, f x ni y o'tkazadi, j y ni z ga o'tkazsa, demak ularni superpozitsiyasi, ya'ni murakkab funksiya f j funksiya x ni z ga o'tkazuvchi aksentrish. Xo'p. Buni qanday tushunish kerak? Buni men o'zimni yozuvimga teskari yozib qo'yibman, chunki odatda men f j deganda birinchi j ni ta'sir qilinadi deb tushunamanda. Agar birinchi j ta'sir qiladigan bo'lsa, noto'g'ri bo'libdi. Buni j f deb tushunish kerak. Ba'zi adabiyotlarda o'zi teskari tushunishadi. Men to'g'ridan to'g'ri shu yozuvga kelishgandek birinchi darsimizda. Shuning uchun xato yozibman, buni to'g'irlab qo'yaman. Mana shu aksentrish uzluksiz bo'lishini ko'rsatishi kerak. X to'plam va oxirgisi x to'plamda tau 1 tau 2 topologiyada berilgan bo'lsin. Bu holda quyidagilar o'zaro ekvivalentlikni isbotlang. Ya'ni tau 1 topologiya tau 2 dan kuchsiz bo'lishligi x to'plamdagi ayniy aksentrish id bilan yozilgandi. Ayniy aksentrishni, demak ayniy aksentrish mana bu topologik fazani bu topologik fazoga uzluksiz aksentrishning ekvivalenti. Va buni o'zi esa o'z navbatida quyidagi bilan ekvivalent. Ya'ni tau 1 dan olingan ixtiyoriy u to'plam uchun, ya'ni tau 1 topologiyadagi ixtiyoriy ochiq to'plam uchun mana bu ham tagi katta x bo'lishi kerak. Ayniy aksentrish mana shu ochiq to'plamni tau 2 da ochiq to'plamga o'tkazadi. Boshqacha aytganda, ayniy aksentrish ochiq aksentrish ekanligini isbotlang. Endi ochiq aksentrish tushunchasi kiritilmadi, og'zaki aytib o'taman. Agar aksentrish ochiq to'plamni ochiq to'plamga o'tkazsa, ya'ni har qanday ochiq to'plamni ochiq to'plamga o'tkazsa, uni ochiq aksentrish deyishadi. Agar aksentrish har qanday yopiq to'plamni yopiq to'plamga o'tkazsa, uni yopiq aksentrish deyishadi. Uzluksiz uzluksizmaslik bilan bog'liq emas bu aksentrish tushunchasi. Ya'ni ochiqlik, yopiqlik. Ya'ni mana bu misolda 5, 7, 5-chi misolda uzluksiz aksentrish har doim ochiq aksentrishmi, har doim yopiq aksentrishmi deb so'ralgan. Aslini olganda shart emas uzluksiz aksentrish har doim ochiq bo'lishligi yoki har doim yopiq bo'lishligi. Shu kabi savollarga javob berish kerak. Endi metrik fazalar uchun kiritilgan homeomorfizm, gameomorfizm tushunchasini ham topologik fazalarda kiritish mumkin bo'lgan tushunchalardan hisoblanadi. Demak, eslatib o'taylik, bu qanday tushuncha edi? Metrik fazalar dedik, bizda topologik fazalar. X tau x, y tau y topologik fazalar uchun f x ni y ga biyektiv aksentrish iki taraflama uzluksiz, ya'ni o'zi ham teskarisi ham uzluksiz bo'lsa, f aksentrishga x va y fazalar orasidagi
homeomorfizm, gamiomorfizm deyiladi. Agar topologik fazalar orasida homeomorfizm, gamiomorfizm mavjud bo'lsa, bunday fazalarni o'zaro homeomorf, gamiomorf fazalar deyishadi. Gamiomorf topologik fazalar bir xil topologik xossalarga ega. Shu bois ularni topologik nuqtai nazardan aynan bitta topologik faza deb qarash mumkin. Boshqacha aytganda, homeomorf topologik fazalarni bir-birining asli va aksi deb tushunish mumkin. Ravshanki, homeomorflik, gomeomorflik munosabati refleksiv, simmetrik va transitivlik xossasiga ega. Ya'ni topologik fazalar oilasi berilgan bo'lsa, shu oilada homeomorflik munosabati bu ekvivalentlik munosabati bo'ladi va bu oilani, ya'ni topologik fazalar oilasini ekvivalent sinflarga ajratib beradi. Endi shu o'rinda bitta kichkina izoh bor, izoh quyidagicha. Homeomorf fazalarning metrik xossalari turli bo'lishi ham mumkin. Yani bu topologik nuqtai nazardan bitta deymiz, lekin metrik xossalari har xil bo'lishi mumkin. Masalan, ulardan biri to'la, ikkinchisi to'la bo'lmasligi mumkin. Misol sifatida 0,1 interval bilan yoki anaqa 0,1 dan ham ko'ra 0,1 bilan olsak bo'ladi, farqi yo'q. Masalan, minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 ni olsak va r haqiqiy sonlar ruhini olsak. Ularning orasida demak homeomorfizm bor, to'g'rimi? Tangensi bilan teskarisi arctangens bilan o'tadi. Uzluksiz ikki taraflama o'zaro bir qiymatli mosdir. Plus homeomorfizm. Ya'ni minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 metrik faza bor, odatdagi metrik faza va sonlar ruhi bor. Ular o'zaro gamemorf fazalar. Lekin ularning biri to'la, ya'ni r to'la, lekin ochiq interval to'la emas. Metrik fazalari har xil bo'lishi mumkin, lekin topologik faza nuqtai nazaridan ular bitta hisoblanadi. Buni to'g'ri tushunish kerak-da. Nega metrik faza topologik fazaning xususiy holi bo'lsa, bunaqa xossalar ham bajarilishi shart emasmi? Yo'q. Chunki to'lalik fazaning to'laligi bu sof metrik xususiyat, metrik xossa. Topologik xossa emas bu. Yoki boshqacha yana tushuntirish mumkin. Metrik faza har doim topologik fazani aniqlaydi, lekin har doim aksi o'rin emas ma'noda. Har qanday topologik faza ham qandaydir metrika yordamida aniqlanishi shart emas. Bu haqda ham keyingi darslarda ma'lumotlar berib o'tamiz. Yana boshqacha jihati borki, bu bitta topologik fazani har xil metrikalar yordamida ham aniqlash mumkin. Bu ham qaysidir ma'noda, demak, metrik xossalar bir xil bo'lishi kerak degan tushunchani bermaydi. Biz bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi.